Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu ala habibina Muhammed. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve barakatuhu. Aziz kadırdallar, hürmetli akı ukeler. Bugün tünde siz kadırdallar bilen ahl-ı bid'at yo'lining xatarlari va bu yo'lga kirib qolib oxiri chuqurlashgan sari kurga o'tib ketib islomni tark qilib mutlaqo yangi o'zining tushunchasida yangi din paydo qilish xatarlari to'g'risida suhbatlashmoqchiman. Telegram kanalimizda ham jonli muloqotni suhbat shaklini yoqib qo'ydik. Agar imkon sharoit bo'lsa, savol javoblarga ham inshaalloh robbil alamin to'xtalamiz. Ovozimiz qanaqa kelyapti? Yaxshi kelyapti deganlar, pidus qo'yib yuborsanglar. Ko'rinish, surat ko'rinyaptimi? Ovoz yaxshi eshitilyaptimi? Ikkita anaqani yoqib qo'ydim. Inshaalloh yaxshi bo'lish kerak. Biz İslam talimatları doğrusu da her daim Kur'an-ı Kerim'ni asasi menbe ve onun yanında hadis şeriflerini asasi menbe ekenliğini takitlep kegenmiz. Bizmez umumen İslam talimatını doğru düşünüş için Kur'an-ı Kerim ve onunla alakadar bugün bir kança ilimler, hadis-i şerif ve onun etrafı da o'rganish lozim bo'lgan, kerak bo'lgan bir qancha ilmlarni ta'kidlab keladi ulamolarimiz. Mana shu ilmlarni o'rganmasdan turib, Qur'ondan gapirish, sunnatdan gapirish insonga biroz xavfli ekanini, bu xavfdan qutulish uchun Qur'on oyatlaridagi tavsiyalarga itoat qilish lozimligini ta'kidlab kelganmiz. Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadiki: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا تبغي ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا صدق الله العظيم. إلم بولمغان موزوغا إرغشما لا تبغي ما ليس لك به علم وشا موزوغا إلم بولمغان مسالالارغا إرغشما. Chunki quloq, ko'z va qalb har bir narsadan mas'ul bo'ladi. Har bir ishidan so'raladi. Shuning uchun eshitadigan narsangizni, ko'radigan narsangizni ilmiy asosiga murojaat qilishingiz kerak. Endi Qur'oni Karimni o'zi kifoya degan yangi din to'qib chiqarayotgan odamlar mana shu masalalarda ilmiy asoslarni bir yonga bir chekkaga surib ilmiy asoslarni. Xo'p, internetimiz yo'qolib qolyapti. Mi? Ha, yaxshi. Ilmiy asoslarni bir chekkaga surib, o'zlarining shaxsiy fikrlari, shaxsiy tushunchalarini din deb odamlarga talqin qilyapti. Eng to'g'ri yo'l qaysi desa, Qur'onga ergashish, Qur'ondan boshqasi noto'g'ri deyapti. Lekin bu davoni qilar ekan, eng to'g'ri yo'l qaysi degan savolni bersang, ahli sunna deydi, hizbi deydi, salafiylarning yo'lini to'g'ri deydi deb sabotaj qilyapti. Ya'ni boshqalarni ijtihodiy masalalardagi ixtiloflarini din deb talqin qilyapti. O'zidan so'rasangiz, Qur'onga ergashish din deb haqiqiy dinga muxolif, parallel bo'lgan yangi bir dinni talqin qilyapti. Bular ko'p emas, birodarlar. Butun dunyoda ham bunaqangi sanog'i juda ko'p emas. Bu ularni Qur'onda va qalilum min ibadiyash shakur, meni shukr qiluvchi bandalarim kam bo'ladi degan oyatga ko'ra kammiz deyishligiga ishonmang. Bu kamlik, bu ozchilik, ya'ni adashish toifasi bobidan hisoblanadi. Adashganlarning ozchiligi. Vaholanki jamoatni ko'pchiligi adashmasligi to'g'risida sahih rivoyatlar
va intanaza'tum jam sig'ada. Agar nizo qiladigan bo'lsanglar, farudduhu ilallohi var rasul. Alloh va rasulga qaytinglar, qaytaringlar. Degan oyatlar jamoatning adashmasligiga dalil bo'ladi. Qur'oni Karimni o'zida ham jamoat adashmasligiga ta'kidlar bor. Mana shu sunnat inkorchilaridan ka molni yo'ldoshi degan bir nusxa o'zini vatanidan quvilgan, quvilmagan, qochgan. O'zi odatda sigirni qochish anaqasi bo'ladi, sezoni. Shunaqa sezonda qochib ketgan odam. Qochgan, qochib Turkiyada Muhammad Solih degan siyosiy O'zbekistonga Erk Demokratik Partiyasini lideri deb tanitilgan odamni qo'lida ishlab yurdi. Uni qo'lida mardikorchilik qilib yurdi. Oxiri u Muhammad Solih bularni nomusini oyoq osti qilib tashigandan keyin bu bilan Bobo Murat Abdulla uni oldidan boyun taloq bilan haydaldi. Va shu oralig'da ya'ni alam ustiga alam dunyoda hech bitta ishi muvaffaqiyat qozonmaganligi uchun va bank suratda hamma narsadan voz kechib Qur'on faqat Qur'on deydigan sunnat inkorchilari bo'lgan jamoalarga qo'shildi. Va oqibatda hech kim gapirmagan gaplarni gapirib, hech kim tasdiqlamagan yangi dinni tasdiqlash jarayoni boshlandi. Bu odam ilmiy bahsga mutlaqo yaramaydi. Suhbatlarni o'tkazyapti, suhbatlari unaqa darajada ko'p tarqalmayapti. Buni alami bor bularning ichida. Ko'p odamlar bularni ya'ni bir marta eshitganda yo qo'lini yub qo'rtoqga urib ketyapti. Buni atrofida bunga savol berayotgan, bu bilan birga hamtovoq bo'lib yurgan odamlarning aksariyatini aqli hushi joyida emas odamlar. Aqli sog'lom odam bularga ergashishi mumkin emas. Men sizlarga bu masala to'g'risida hozir bir suhbatidagi savol-javoblarning tahlilini sizlar bilan birga suhbatlashay deyapman. Nimaga desa ko'rasiz. Bu bir soat atrofida gapirib, keyin savol beringlar deyapti Telegramdan. Va men shunday bahs qilamanki, birortasi meni oldimga chiqa olmaydi deyapti. Yolg'on, qochib yuribdi. Biz bilan suhbatlashlikka ya'ni yuragi dov bermayapti, yuragi dosh bermayapti. Bizning nomimizni eshitganda haqorat qilishdan boshqa narsaga o'ta olmayapti. Yuzma-yuz kelgan paytimizda o'sha eng fisq haqoratlar bilan haqorat qilib qochib ketyapti. Va bundan boshqa ya'ni imkoniyati ham yo'q. O'ziga ergashgan, unga labbay deyotgan 3 ta 4 ta aqli zaif falsafiy tushunchasi uzilib qolgan, zanjiri fosit bo'lib qolgan odamlargina bunga ergashib yuribdi. Gapimga javob berishim ma'nosida hozir ularning savollarini ham sizlarga eshittiraman. O'sha savolni berayotgan odamni aqli joyida odam deyishingiz mumkin emas. Ularni hozir ko'ramiz. Xo'p, bir soatcha gapirib, nima debdi? O'sha sinovlar degan mavzuni ochgan. O'sha mavzudan keyin endi savol bormi degan savol bormi degandagi savolni eshiting. Keyin bunga savol berilganda savol ilmiy asosda bo'ladigan bo'lsa, mabodo ilmiy asosda bo'ladigan bo'lsa, mutlaqo savolga javob bermaslik qobiliyatini ishga soladi. Agar savol buni fikrlarini qo'llab-quvvatlaydigan bo'lsa, savolga javob bergandek bo'ladi, lekin unda ham savolga javob bermaydi. Aylanib o'rgulib, o'sha fosil doira bitta joyda aylanaveradi, bitta joyda aylanaveradi. O'sha masalalar bo'yicha siz aziz qadrdonlarga bu adashgan toifa, yangi din paydo qilib olgan sunnat inkorchilari, besunnatlar dinining vakillaridan ogohlantirish suhbatini boshlaymiz. Eshitamiz savolni, savolga imkon berib, unga bergan javoblarini. Qo'shtirnoq ichidagi javoblarni. Xo'p, YouTube'da ne chiqishi? Telegram'da ne chiqishi? Xo'p, YouTube'da qo'l ko'tarish imkoni yo'q. Nima? Telegram'da qo'l ko'tarsangiz, men mikrofonni ochaman. Rasulbek, Rasuljon.
Assalomu alaykum. Hamma aka, assalomu alaykum Kamol aka. O'sha o'zini dindorman deb hisoblaydigan bir kishi aytgandiki, o'sha men bu IŞİD to'g'risida, IŞİD faoliyati to'g'risida gapirganda, aynan o'sha Qur'oni Karimni yakka manba sifatida tan olgan va faqatgina diniy islom dinini asos sifatida o'sha kitobi sifatida Qur'oni Karimga ergashadiganlarni nimasiga loy chaplashga urinish asnosida gapirgandi. Aynan IŞİD faoliyati ham aynan shunga bog'li. Ya'ni o'sha Qur'oni Karimni o'zicha tushungan va o'zicha aql ishlatgan va ko'rib turibsizki, o'sha IŞİD hamma joyda terroristik harakatlar bilan anaqa qilyapti degan ma'noda fikr bildirgandi-da. Bu to'g'rimi? Chindan ham o'sha nima so'rayman? Gayu, ya'ni ham o'sha sizdan fikr olishga harakat qilgan. Bu birinchi savolim. Ikkinchi savolim. Savolni qarang. Savol berayotgan odam aslida o'sha faqat Qur'on deydigan jamoalarni metodologiyasi Qur'onni o'zicha tushunish. Agar Qur'onni o'zicha tushunadigan bo'lsa, IŞİD ham Qur'onni o'zicha tushungan. IŞİD'dan nima farqinglar bor? Ya'ni islomda radikal qarashlarga qo'l urgan, radikal yo'ldan yurgan odamlarni hammasini olib keling, faqat Qur'on bilan adashganligini isbotlab beraman deganman men. Ya'ni faqat Qur'on deb Qur'onga o'zini fikri bilan yondoshadigan odamlar islom tarixida adashgan toifalarning birlamchisi bo'lgan. IŞİD tushunchasi eski qadimda xavorij deb nomlangan. Xavorijlar inil hukmu illa lillah deyishgan. Hazrati Ali radhiyallohu anhu ni "Man lam yahkum bima anzalalloh fa ulaika humul kafirun" deb o'ldirgan Qur'on oyati bilan. Hazrati Aliga qilich urayotgan odam "وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ بِتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللّٰهِ وَاللّٰهُ رَعُوفٌ بِالْعِبَادِ" ayetini okup duruyor. Bunlar fakat Kur'an'dan delil keltirgen. Fakat Kur'an'dan delil keltirgen ligini itibarga alıp, Ali radıyallahu anhu, İbn Abbas'ı şakırıp etkenler ki, bahslaşsan Kur'an'ı özü bilen bahslaşmadı geller. Hadisler bilen onlarca Kur'an'ı düşüntür. Vakiyelik bilen düşüntür Kur'an'ı de geller. Çünkü Qur'on hammalun zu vujuh deganlar. Qur'on ko'p ma'nolarni o'zida ko'taraveradi. Xohlagan odam xohlagan ma'nosiga suyanadigan bo'lsa, xohlagan dinni paydo qiladi. Qur'ondagi namoz o'qing kalimasi va aqimus solata kalimasi, namozni qoyim qiling kalimasini duoga turing deb tarjima qilish ham mumkin. Va suhbatni davomida inshaalloh vaqtimiz yetsa ko'rasiz. Suhbatning davomida bular aynan namozni ham islomdan chiqarib olgan. Namozni islomdan chiqarib olib, bular o'zlarini besunnat tariqalarida namoz duo deyishyapti. Nimaga? Qur'onga o'zlarini ma'nolarini yuklagani uchun. Qur'ondagi duo, namoz duo degani salat bu duo ma'nosi, tazarru'a va xufyatan deb duo qilsang bo'ldi deyapti. Va bunga ergashgan odamlar savolda namoz o'qimasligini ochiq oydin, namozni tashavvorishligini Qur'onga suyanib tashavvorganligini aytayapti, bu odam inkor qilmayapti. Savol bo'ldi. Endi javob qaray. Savol nima? Savol IŞİD ham faqat Qur'onni o'zidangina adashganligini da'vo qilyapti bir kishi, men aytayapti. Bir Abror Muxtor Ali shunaqa deyapti. Biz ham faqat Qur'on deyapmiz. IŞİD ham adashib ketgan, biz ham adashib ketishimiz mumkinmi? Men endi ishonmaymanki uni gapiga, sizni fikringizni eshitmoqchiman deyapti. Savol bergan odamning ham aqlida nima bor? Yetishmovchilik bor. Kislorod yaxshi bormayapti, qon yaxshi aylanmayapti miyada. Ha, ishonmasang nima qilasan savol berib? Shu savolni kirib, shu gapni gapirgan odamga bermaysanmi? Shu savolni, shu gapni gapirgan odamga berib dalil keltiring deb dalil so'ramaysanmi? Men
bu gapni Abror Muxtor Ali aytmagan, buni tarix asarlarida Hazrati Ali radhiyallohu anhu'ga qarshi chiqqan ishi jamoalari aytgan, u davrda Havorij, Haruriyalar. Haruriyada Hazrati Ali'ga muxolif bo'lgan odamlar aytgan, Qur'ondan dalil qilishgan, Qur'onga ko'ra hukm Allohniki deyishgan, ya'ni tahkim masalasida Hazrati Ali'ni kofir deyishgan. Qur'onni oyatiga suyanib o'zlariga ergashmaganlarni hammasini kofir deyishgan va islom ummati bil ittifoq ularni adashganligini aytgan. Sizlar faqat Qur'on deyapsizlar. Sizlarni adashmasligingizga nima kafolat bor? Shaxsiy aqliy tushuncha bilan Qur'onga ma'no aytib ketsanglar, Qur'on nozil bo'lgan Muhammad alayhisalotu vasallamning sunnatlarini Qur'onni sharhlab beruvchi shorih, haqiqiy shorihni gapini olmasanglar, adashasizlar degan gapimga bu savol beryapti, javobni eshiting. Yuqorida aytib o'tdingiz, kofir deya takfir etadilar. Uni davomida aytdingizki, yana kofirmi, uni o'ldirish kerak. Lekin uni aytmaydilar dedingiz. Bu to'g'ri, Qur'oni Karimda kofir bo'ldimi, o'ldirish kerak degan buyruq bormi? Rahmat. Birinchi savolingizga javob shuki. Endi javob eshitasiz, qarang. Birinchi savolga javob eshitasiz, javob bermaslikni bundan ortiq namunasi bo'lmaydi. Javob yo'q. Ya'ni bera olmaydi javobni, chunki ilmiy bahsga bularning aqli farosati yetmasligini isboti. Internetimiz biroz qotyapti. Xo'p. Ikkinchi savol. Suhbatida aytganki, mullalar degan, bu mol yo'ldosh aytibdi. Mullalar o'sha odamlarni kofir deb e'lon qiladi. Odamlarni bir soat aldab shu gapni gapiryapti. Kofir deb e'lon qiladi, ichidagi keyin gapini gapirmaydi. Ichidagi gapi nima? Biz kofir deb e'lon qildik, borib o'ldiringlar. Biz kofir degan odamlarni qatl qilinglar degan gapni ichida berkitadi deyapti. Mol yo'ldoshni uni atrofida ergashib yurgan, kallasiga havo qamalib qolgan, miyasi yaxshi ishlamaydigan odamlarni aldashi mumkin. Bunga aldanayotganlar mana shunga o'xshagan gaplarga aldanayapti, to'g'ri. Lekin qaysi mulla, qaysi kitobga ko'ra bir odamni kofir deb e'lon qilsa, uni borib o'ldirish kerak degan gapni berkitadi. Qatta bor shuni. Shuni dalilini aqli sal ishlayotgan odam bo'lsa borib so'rasin, bizga dalilini keltir desin. Bu keltiradi dalilini. U mahkamaga aloqador qozi, sudya, tergov ishlaridan keyin mahkamaga topshiriladi, mahkama unga qaror chiqaradi, qaror chiqargandan keyin uni davlat jazo sifatida unga hukmni ijro qiladi degan masalani mulla kofir deb e'lon qiladi, qolganlar borib o'ldirsin degan da'vo degan yolg'onni gapiryapti. Bu yolg'onga ishonsang, ishonsang o'zing ishonarsan-da. Lekin biz seni singari ahmoq emasmiz. Endi sizlarga buni javobini eshitiraman. Eshitinglar. Birinchi savolingizga javob shuki, siz ismini aytmadingiz, men aytay. Abror Muxtor Mocha. Qur'onni o'zini din manbai qilib olinsa, ishi chiqadi. Birinchi bo'lib turib Qur'onga amal qilamiz deganlar Xavorijlar kabi gaplar. Ularni dinlaridagi, o'sha sunniylik dinidagi o'lchovlar bilan o'lchab ko'rilsa, bu gaplarni bir jiddiy ravishda olib tahlil qilishga arzimaydi. Nega? Javob bilan davomini eshittiraman-da. Men sizlarga hozir Facebookda buni yuzini, o'zini tutishini ko'rsataman. Yuragi tez urib ketyapti, pishillab qolyapti, nafasi yetmayapti. Ya'ni Abror Muxtor Ali haqida gap boshlanganda meni mocha deb haqorat qilyapti. Ichidagi, ya'ni
adovati shu darajada qalbiga egallab olganki, bu odamni nafas qisib qolyapti. Eshitdinglar? Chunki biror bir gapni, gap degani hadis degani. Biror bir hadisni olish uchun kim aytyapti uni? Jarh va ta'dil. Jarh va ta'dil, ya'ni buni aytayotgan odam tayin tuturug'i tekshiriladi. Bu jarh va ta'dil elaga sop ko'rilsa, abror mocha o'tolmaydi. Chunki birovga tuhmat qilib, tuhmatini isbotlay olmagan va tuhmatini tan olmagan va shu bilan guvohligi abadul abad olinmasligini o'zi isbotlagan. Masalan, menga qarshi chet el maxsus xizmatlariga ishlaydi Kamoliddin Yo'ldosh degan bittasi deb chiqqan va men bilan birga Ruh O'zbekistonni chet el maxsus xizmatlariga ishlaydi. Mana shu ikkalasi Qur'oniylikni boshlayapti deb rasmiy maqomlarda, rasmiy majlislarda, rasmiy davralarda e'lon qilgan. Men yo'q joyimda. Ruh O'zbekiston ham yo'q u joyda. Undan keyin men uni boshqa bir davraga chaqirganman. Javob ber gapinga deya. Xo'p. Savol nima edi? Javob qaranglar. Savol nima edi? Faqat Qur'on deb, Qur'ondan o'zimizcha tushunamiz. Degan fikrni qo'llab-quvvatlansa, eshit ham faqat Qur'ondan o'zini fikrini gapirib eshit bo'lgan. Xavorijlar Qur'ondan adashishni boshlashgan. Qur'onni o'zining manbayiga bog'lamaguncha inson xohlagan tushunchasini targ'ib qilsa, unda xohlagan ma'noni chiqarish, xohlagan toifani yasash mumkin deganmiz. Bu javob nima deyapti? Sahara oshib ketdi buni hozir. Og'zi qurib qolgan, nafasi pishillab qolgan. Ya'ni yuragi tez uryapti, havo qisilib, burni pishillab. Abror haqida gapirganda, ya'ni moldosh ya'ni nima deyishni bilmayapti. Endi men bunga tuhmat qilganimishman. Nima deb tuhmat qilganimishman? Maxsus xizmatlarga xizmat qiladi, Qur'oniylikni targ'ib qiladi deb tuhmat qilgan ekanman. Maxsus xizmatlarga xizmat qiladi degan gapimni isboti sen dushmanga xizmat qilish uchun xoin bo'lishing shart emas, ahmoq bo'lsang kifoya deb isbotlaganman. Ya'ni sen sunnat inkorchiligini targ'ib qilar ekansan, seni ateistlar qo'llab-quvvatlaydi. Seni islomga muxolif bo'lgan odamlar qo'llab-quvvatlaydi. Mana shu ma'noda sen dushmanga maxsus xizmatlarga xizmat qilyapsan. Bu gapimni isboti mana. Xo'p, sen va Ruh O'zbekiston profilidagi sharlatan, mol yo'ldosh, it yo'ldosh ikkaloving Qur'oniylikni targ'ib qilyapsan. Bu o'zing talab turibsan o'zing. Qur'ondan boshqasi kerak emas deyapsan. Senga isbot keltirganimizni sen tushuna olmaydigan darajada aqling zaif. Aqling zaif bo'lgandan keyin dalilni tushuna olmaysan. Hadislarni inkor qilar ekan, nimaga inkor qilasan desa, chunki o'tda odamlar bor. Mana u to'g'ri gapirdi, bu noto'g'ri, jahl ta'didlagan mavzu bor deb, bu narsalarni hammasini inkor qilgan eding. Endi senga qarshi Abror Muxtor Ali seni asl mol yo'ldosh ekaningni isbotlab qo'yganidan keyin jarh ta'dil kerak bo'lib qopti endi bunga. Jarh ta'dil masalasida ham Abror Muxtor Ali'ning gapi 100% to'g'ri chiqyapti. Qur'onni faqat Qur'on demayapsanmi? Sen Qur'oniylikka targ'ib qilmayapsanmi? Qur'oniylikka targ'ib qilyapsan u. Qur'oniylikka targ'ib qilyapsan u. Sen mol yo'ldosh, Ruh O'zbekiston degan it yo'ldosh. Ikkalan Qur'oniylikka targ'ib qilyapsan u. Endi ozodlikka chaqirdim buni deyapti. Sen chaqirmagansan meni. Meni Barno Anvar chaqirgan. Va menga aytgan, kim bilan bahs qilasiz shu yerda degandek, mol yo'ldosh bilan bahs qilaman deganman. Bu ma'noda seni men chaqirgan bo'lib chiqaman unda. Endi Barno Anvar senga aytganda sen meni degan bo'lishing mumkin. Bu juda ham zaif ehtimol. Nimaga?
sen ben bilen robaro kilişke umumen aklın yetmeydi. Uşanda bilmesen robaro kip kaldın de, uşandan biri cırınlıysan, uşandan biri senge nime saval birse, Abral Muhtar Ali'yi deyip cevap veresen. Nimege? Şuna kadar duhingi otkız var gelmen seni. Kalbinge korkuğunu sap koy gelmen. Senge nime saval birisin, Abral Muhtar Ali deysen. O maça deyip sen o zihni anayını, dedeyini ait yapken buluşun mümkün. Kupinçe bazı adamlar uzunu anasını, dedesini, namını şuna koşadı. Abral Muhtar Ali benim ismim ve ben bilen şu bahsini kılarken sen o şey cahide seni, ben ne demedim ben? Fakat Kur'an deyişten közlegen maksadın siyasi hareket deyken ben. Bunu ben ispatlaşki ülgürmegen ben. O zihni tanıp koyken sen. Nimaga? Qur'on va sunnat masalasida bahs bo'lyapti, savol ber. Desa senga, menga nima deb savol bergansan? O'zbekistonda siyosiy qamoqxonada siyosiy mahbuslar bormi deb savol bergansan. Shu gaping faqat Qur'on deyishdan ko'zlagan maqsad siyosiy harakat ekanligini o'zing tan olganing. Bir kishining aybini isbotlash uchun e'tirof kifoya. Sen itiraf kıldın özünü, siyasi hareket maksadın ekelliğini, Kur'an'ı yani, fakat Kur'an deyişten közlegen maksadın siyasi hareket ekelliğini ve İslam düşmanlarına hizmet kılıçlıkta bana şu davayın kifaya kılıçlığını ispatladın. Savalin bile onu ispatladın. Ve fakat Kur'an degen davanı kılıp yürüpsen, ayetiyetken üçte narsada tuhmetmez bu. Uzun ne buldu? İspat mı oldu? Uzun itiraf kıldın. Lekin bunu sen tuhmet deyip tarikat yapıyorsun. Çünkü etrafında sana saval vergen adamların akli salahiyeti hala yetilmegen. Fikir, mantığı kislarot yeti barmegen. Hava kamalıp koygen. Hava. Yantiku anil hava. Havadan geparadı seni etrafındaki adamlar. Delil yok. Uzun havasıdan, nafsıdan, düşüncesinden geparadı. Hop. Ozodlikka, Ozodlik radiosiga, Ozodlik radiosiga keldi. Bir soat mobaynida isbotlab bera olmadi. Oldi qochdi gaplarini aytib yurdi, o'sha kigiz kitoblardagi hali echki yeb ketgan hadis olmadi. Bacharadi qaranglar. Oldi qochdi gaplarini aytib yurdi, o'sha kigiz kitoblardagi hali echki yeb ketgan hadis va hokazo hokazolar. Lekin yolg'on gapiryapti. Isbotlay olmadi bilan e'tirof qildini farqi bor. Men isbotladim, sen e'tirof qilding. Va kigiz kitob degan sen hadis kitoblarini gapiryapsan, undan sen dalil keltirding. Sen dalil keltirding, nima deding? Echki yeb ketdi degan sahih hadisda deding, oyatni echki yeb ketibdi deding. Men senga isbotlab berdim o'sha suhbatda. O hadis zayıf ekanligini, munkar hadis ekanligini, onun munkarligini muhaddislarimiz aytib qo'yganligini, bu hadis sen talqin qilayotgandek hadislarga ta'na bo'la olmasligini isbotlab berdim. Aziz qadrdonlarga o'sha suhbatni inshaalloh havolasini tashab qo'yamiz, ko'rishni tavsiya qilamiz. O'sha suhbatni ko'ringlar. O'sha suhbatda kim nimani isbotladi, kim nimaga javob bera olmadi? Savol javob bo'lgan, savolda men savol berganman. Makamaka bo'lib qolgan molli yo'ldoshi. Eslatib qo'yay, savol nima bo'lgan? Bu aytganki, Qur'onda yo'q narsalar u Qur'ondan emas, Islomdan emas deb da'vo qilgan bu. Boshlarini qaranglar. Ko'zni qaranglar. Meni uzoqdan zikr qilganingda ham shunaqa tillaring qurib qolishi, nafasing qisib qolishligi senga endi abadiy jazo bo'ldi. Dunyoni o'zida o'lguningcha bu kasallikdan qutula olmaysan. Bu alam seni hech qachon tark qilmaydi. Mol yo'ldosh, bu senga Alloh tomonidan berilgan ajoyib jazo bo'ldi. Shi'alar Oyisha onamizga tuhmat qilishardi. Zinoda ayblashardi. Alloh taolo bir ayolni zinoda ayblasa, ya'ni majozi emas, to'g'ridan-to'g'ri zinoda ayblasa, Qur'onda unga 80 darrani
jazo sifatida Alloh belgilagan. Shiyalar jazodan qochib yurishadi, Alloh taolo ularning fikrini aylantirib, o'zini o'zi Karbaloda uradigan qilib qo'ydi. Shiyalarning bir toifasi bor, Karbaloda o'zini urib savob umid qiladi. Oysha onamizni zinoda ayblab, Alloh o'zini o'ziga urdirtirib qo'ydi ularni. Kamol yo'ldosh ham shunaqa bo'ldi. Allohning kaltagi bo'ldi bunga. Abror haqida gap bo'lsa, ovozi qurib qoladigan, nafasi qisib qoladigan, ko'zlari orqaga ketib qolyapti qani. Ko'zlari orqaga ketib qoladigan o'limtik odamga aylanib qolyapti. O'sha ozodlikdagi suhbatda Barno Anvar bizda moderatorlik qilgan suhbat turibdi. Men iloji bo'lsa adminlarga ham aytay, kommentariyaga bo'lsa ham tashab qo'yinglar izohlarga. Bo'lmasa o'zim mana shu suhbatni boshiga qo'yib qo'yaman. Ko'ringlar. Savol berdim o'sha joyda. Qur'onda yo'q, bo'lsa islomda yo'q deganimi shu? Ha. 200 ta narsa Qur'onda yo'q deb bu kitob chiqarib, mana Edib Yuksalning gapini tarjima qilib yuruvdi. Unday bo'lsa Nisa surasida adashmasam, Alloh taolo ayollardan nikohi harom qilinganlarni sanagan. Hurrimat alaykum ummahatukum va banatukum va akhawatukum va xolatukum al-aya. 14 ta ayolni sanagan. Bularning nikohi sizlarga harom qilindi deb. Shu nikohlarning ichida nabiraga uylanishlik haromligi aytilmagan. Nabiraga uylanish haromligi aytilmagan. Endi sizga savol deganman. Juda ham hurmat bilan suhbat qilganman u paytda. Ya'ni men madaniy suhbatda hech qachon ilmiy makonatdan tashqariga chiqmayman. Bahsga kelsa, o'sha Bobo Murod Abdullasi keladimi, bu keladimi, hozir ham chiroyli go'zal suhbatni qila olaman. Lekin bular suhbatga kela olmaydi. Birinchidan, ikkinchidan kelganda ilmiy bahsga yaramaydi. Xo'p, Qur'onda yo'q degan sizni mantiqingizni olsangiz, nabiraga uylansa bo'ladimi dedim. Desam, o'sha zohoti nafasi qurib, bu oson, buni aql bilan yechamiz. Nabiraga uylanish jirkanch ish. Nabiraga uylanish jirkanch ish. Odamlar ichida bunaqa ish bo'lmagan, shuning uchun Alloh uni sanamagan deyapti. Onaga uylanishchi. Hurrimat alaykum ummahatukum deyapti. Onaga uylanishni sanayapti-yu. Onaga uylanish, o'g'il o'zini onasiga uylanishi jirkanch ishlar ichida jirkanchrog'i. Lekin Alloh sanayapti uni. Nabiraga uylanish mumkin emasligini biz ilmiy asosda topamiz. Hadis shariflardan topamiz. Amma bilan jiyanni bitta nikohda jamlanmasligini hadisdan topamiz. Qur'onda yo'q u. Opa bilan singilni jamlab bo'lmaydi nikohda. Qur'onda buni aytgan. Opa bilan singilni bitta nikohga jamlab bo'lmaydi. Lekin amma bilan jiyanni jamlasa bo'ladimi? Qur'onda yo'q. Shundan keyin bu odam Abror Muxtor Aliyni tushida ko'rsa, tagini hullab qo'yadi. Meni tushida ko'rsa, tagida hullab qo'yadi. Hali qochganda esdan chiqib qoladi-yu, qovoqlari bo'shab, shunaqa bo'lib qolgan bu odamlar. Shuning uchun savol bergan odamning esingizda turgan bo'lsa, savoli qayerda qoldi? Mol yo'ldoshning javobi qayerga qarab ketyapti? E'tibor berasizlar bu yo'g'iga. U massiydi. Echki yeb ketgan ketmagan emas. Maxsus xizmatlarga ishlaydi degan iddaoni isbotla. O'sha yerda u savolni berganman. Javob beraman. Bo'ldi. Shundan keyin men bu odamga na biror joyda diniy avtoritet sifatida, na biror joyda bir gapini jiddiy olish mumkin bo'lgan shaxs sifatida qaramayman. E'tibor beringlar, savol bergan odam ism gapirgani yo'q. Va bu Abror Muxtor Aliyni jiddiy olmayman, jiddiy avtoritet sifatida qaramayman, deyapti. Savol bergan odam Abror Muxtor Aliyni nomini aytmasdan ilmiy asosdagi savolni beryapti. Javobda Abror Muxtor Aliydan boshqa yoqqa chiqmayapti. Qani mantiq? Tushunyapsizlarmi? Qani mantiq? Abror Muxtor Aliy bilan ya'ni suhbatlashishlikka aqli yetmasligini tan ololmayapti xolos. Pishillashi o'shandan, inqillashi o'shandan. Bo'lmasa o'ziga to'g'ri bo'lsa,
ilmiy asosga quvvati baquvvat bo'lsa aytmaydimi chiqsin Abror Muxtor Aliy qani ikki og'iz gapimga javob bersin demaydimi? Ozodlikda boshida javob savol bergan. Shu masalani isbotlaysizmi? Man haqimdagi gapni deganda men uni u masala isbotlaymiz. Bizning mavzuimiz Qur'onmi, sunnatmi? O'zi mavzu shu. Mavzu buni o'zi to'qib olgan gap emas. Mavzu Qur'on siz yani sünnetsiz Kur'an, sünnetsiz İslam mavzusu. Biz mavzunu gaplaşaydık. Seni mahsus hizmetlerge, hizmet kılışını men ispatlaşke ulgurmadın, uzun tan aldın. Tan aldın uzun. Yani fakat Kur'an derken sen seni ateistler, ateistlerini kollab kuvvetleydigen taşkilatlar elbette kollab kuvvetleydi. Ularge sen ahmak bulup hizmet kılıyapsan demek. Kaytarabey tamamen. Xoyin bo'lish uchun, ya'ni dushmanga xizmat qilish uchun xoyin bo'lish shart emas. Ahmoq bo'lsang ham bo'ldi, ular seni xizmat qildiradi. Sen undan keyin men bilan tamomila hadis, Qur'on to'g'risida bahs degansan, yolg'on gapiryapsan hozir. Bahs degansan, bir soat bahsimiz shu Qur'on sunnat haqida bo'lgan. Men undan keyin avtoritet deb tan olmayman deyapsan. Tan olganing uchun meni zikr qilyapsan. Meni nomim aytilmagan, ehtimol aytishi mumkin bo'lgan savolga meni qo'shyapsan. Faqat savolga javob bermaslik uchun. Qarang. Boshqalarga ham aytganmanki, bu guvohligi olinmaydigan inson. Siz endi juda ulug'lashingizlar mumkin, bu sizlarning ixtiyoringlar. Ama men uchun shunaqa. Menga taalluqli gapini men olib kelib o'zim so'rab olganman, javob berolmagan. Bo'ldi. Mavzu yopilgan. Xo'p, keyin naqa. Menga taalluqli gapini men olib kelib o'zim so'rab olganman, javob berolmagan. Bo'ldi. Mavzu yopilgan. Xo'p, keyin ikkinchi so'q. Astag'firulloh. Nafas qisib qolyapti. Nafas yetmayapti. G'ilt tupurgilarini yutyapti. Qattiq qo'rqib ketganda odam tupurgisini qaysi momentda yutish emasdan chiqarib qo'yadi. Gapirayotganda tupurgisi tiqilib qoladi. Psixologik portret birodarlar. So'rab olganman, javob bera olmagan. Javob bera olmagan degan xulosani sen chiqarishing kerakmi yoki sen u suhbatni ilovasini eshitinglar. YouTube'da turibdi, keyin xulosa aytarsizlar, deyishing kerakmi? Insof bo'lsa, unaqa deyishing kerak edi. Seni atrofingda aqli zaifroq odamlar o'tirgan uchun ularni aldayapsan. Javob bera olmagan, senga ishonishga majbur ular. Seni atrofingda nimaga? Seni yangi diningga mansub bo'layotgan odamlar. Ularni aldash uchun mana shu saviya yetarli, ya'ni ozgina aqlini ishlatsa, sen yolg'onchi ekanligini ko'rar odamlar. Xo'p. Savolga javob berdimi? Savol nimaydi? Savol IŞİD jamoasining faqat Qur'onga ergashishligi natijasida adashganligini isbotlagan edim men. Buni tarixdan Hazrat Ali radhiyallohu anhuga qarshi chiqqan jamoalarni pozitsiyasidan isbotlaganman. Abrorni shaxsiy tushunchasi, shaxsiy fikri emas u. Lekin bu javob bermayapti. Meni guvohligi olinmaydi deyishdan ko'zlagan maqsadi kelajakda yana mabodo shu abrorni taklif qilib qolsanglar, men bilan bahsga, men sizlarga aytganman-ku guvohligi olinmaydi deb qochish uchun fortishga tayyorlab ketyapti. Fortishga. Buni kuzatib yurgan, buni atrofida bunga savol berayotgan odamlardan insof doirasida har qaysi biringlarga da'vo qilaman. Abror haqida savol beringlar, kela olmaydi. Men bilan o'tirib bir soat bahs qila olmaydi. Bahs qila olmasligini tan olishdan ko'ra Abror guvohligi olinmaydi deb qochish osonroq. O'sha uslubni tanlayapti bu. Aqli raso odamlar uchun bu kifoya. Savolga javob berdimi? Yo'q. Maqsad savolga javob bermaslik. Savol ya'ni reski savol eshitni o'rganing, Qur'onni dalil qilib odam o'ldirdi. Havorijlarni o'rganing, Qur'onni oyatini dalil qilib, shaxsiy fikri bilan tushunib olib Hazrat Ali'ni kofir dedi. U kishini qatl qildi.
Fakat Kur'an deydigen taifeler hem demek işitten ne farkı var? Ne farkı var işitten? Bunlar hem fakat Kur'an'ı şahsi düşüncesi bile düşünüyordu. Ve bizge tuhmat kılıyordu. Hadisler işitini payda kıyordu. Yaptı. Yalgan yapıyordu. Adaşken taifelerinin %100'ü avvala Kur'an'dan adaşken. Fakat Kur'an deyip durup adaşken. Sünnet diyen notoru düşünüşken ki sünnetini, hadislerini uşa notoru düşüngen Kur'an'ıge maslaşken. Maslalmese ki hadislerini tabir kılışken. Nimaga Abror Muxtor Aliyni guvohligi qabul qilinmaydi? Desa, nimaga nuqa deyapti degan savol beryapsiz. Maqsad Abror bilan endi kelajakda ro'baro kelmayin deyish. Qochish. Qochish uchun oldindan tayyorgarlik. Tayyorgarlik. Polis. Ha, u jihatini aytay. IŞİD Irak Saddam Hüseyin Spesnaz Spesslujbası merkezde bugün grup. Onlar Arap Sosyalizm Partiyası Bağıstı yani Arap Sosyalistik Partiya Arab Sosyalistik Partiyasını Spesslujbası, Spesnazı degi adamlar yalnız Kur'an degen adamlar emas. Qaray, savollar qayerdan olib kelib, qayerga olib ketib, o'zini xohlagan tushunchasiga moslab, ba'sni nima aloqasi bor bitta? Ular yolg'iz Qur'on deb deydigan odamlar deb kim aytdi? Kim aytdi? IŞİD'ni faqat Qur'on deydigan odam deb kim aytdi? Mantiqni bog'la olmaydi. Oddiy insonni so'zini to'g'ri tushuna olmaydigan bu mol yo'ldosh Qur'onni qanday qilib tushunishi mumkin? Savol. Oddiy insonni so'zini to'g'ri tushunmayapti. Men nima deyapman? IŞİD ham faqat Qur'on demaydi. IŞİD adashganda Qur'onni noto'g'ri tushunib adashgan. Hadisni noto'g'ri tushunib adashgan. Sallar faqat Qur'on deyapsan, sunnat kerak emas deyapsan, noto'g'ri tushunib atrofingdagi odamlarni adashtirsang nima bo'ladi? Degan savol bu. IŞİD adashishlikda faqat Qur'on degan emas. Lekin bu bizni jumlamizni ataylabdan noto'g'riga chiqarish uchun ba'sini qo'shdi, Arab sotsialistik jamiyatini qo'shdi, kimga aloqadorligini qo'shdi, Abror Muxtor Aliyni gapirdi, mavzuni ya'ni shohlatib loyqalatib olgandan keyin savol bergan odam ham o'zini savolini esdan chiqarib oldi endi. Endi javob mana shunaqanga aylantirib javob beryapti. Qarang javob ahvolini. Ular boshqa davlatlarni spes sujba, spesnazlari bilan bog'liq bo'lgan guruhlar va o'sha joydagi Amerika bosqinchilariga qarshi va Amerika bosqinchiligi orasida o'z shia ustunligini o'rnatmoqchi bo'lgan Eron ta'siriga qarshi urushayotgan taraflarni ma'lum bir konjunktura payt davrida siyosiy iqtidorni olish imkoni yuzaga kelgan paytda pona urilgan pona asta asta Bunga savol berildi. Voy, IŞİD Qur'onni dalil qilib odamlarni o'ldirgan deyapti. Nomini aytmayapti. Javob bering, shu to'g'rimi desa, Abror Muxtor Aliy bilan bahs qilganimda u menga tuhmat qilgan va u menga tuhmat qilganda chaqirganman, ozodlikka so'rab olganman, tamom bo'lgan dalil yo'q. Undan keyin uning gapligi qabul qilmaydi. Kegiz kitoblar va echki yeb ketgan oyatlar Undan keyin men uni gapini avtoritet qabul qilmayman. IŞİD ba'z arab tashkiloti pona. Javobmi shu? Savolga shu javobmi? Buni eshitib turgan hali bunga tuzog'iga qarmog'iga ilinmagan, yo akam, yo ukam, yo do'stim.
şu odamni ya'ni gapiga ishonishlik na qadar aqliy mantiqqa to'g'ri keladi. Pona ekan. Sendan uni so'ramayapti. Qurishimiz mumkin degan paytda chiqib turib bular, mana biz davlat e'lon qilamiz. Iroq va Levant, Iroq va Sham islomiy davlatini e'lon qilamiz deya provokatsiya qilib ketishgan. Xuddi onlardan oldin Amerika kirib borganida O'zbekistonning prezidenti Islom Karimov nima degan ekanligini bir eslab ko'rsinlar. Amerikani Iroqqa kirishi juda ham to'g'ri. Amerika xalqi bütün sevinç bilan, quvonch bilan kutib olmoqda. Qo'llarda guldastalar bilan degan men o'zim yuklaganman. Prezident UZ degan saytida chiqqan ana shu audiosi men uni yuklab olib, Karimov urushni qo'llaydi degan Turkiston TV degan YouTube kanalini yuritardi bu paytda. Shuni yuklaganman. Qayerda edi bular? Qayerda edi bular? Agar savol nima edi? Eshit va havorijlar Qur'onni noto'g'ri tushunib havorij bo'lgan, deyapti. Shu haqida nima fikringiz bor? Desa, Abror Muxtor Aliydan boshlab ozodlikda bo'lgan bahs, kigiz kitob, ichki yib ketdi, Abrorni guvohligi olinmaydi, menga tuhmat qildi, meni Qur'oniy deb tuhmat qildi, deyapti. Kamol yo'ldoshi faqat Qur'on deydi degan narsani tarqatyapti bular deganim tuhmat ekan. Undan keyin bas, Amerika, Pona, ular davlat tuzdi, Islom Karimov, sizlar qatdaydilar. Ya'ni bu odamning kimligini, naqadar aqliy salohiyati sayoz ekanligini ko'rsatish uchun qo'yib beryapman. Yolg'iz Qur'onga ergashish IŞİD'ni chiqaradigan bo'lsa, nega sizlar chiqib raddiya berganlaringizda haligi polkovnik shayx ham imzo chekkan. Butun sunniy dunyosidagi ismlar imzo chekkan. Nega biror bir joyda bular yolg'iz Qur'onga ergashyapti, shuning uchun adashgan demadinglar? Savolga javob yo'q. Ya'ni savolni inson o'laroq bergan bir insonni to'g'ri tushunsa bo'ladigan savolini noto'g'ri tushunyapti. Bular faqat Qur'onga ergashib demayapti hech kim. Qur'on bilan ham adashib ketish mumkinligiga dalil keltirilyapti. Sen Qur'on deyapsan, faqat deyapsan, u adashmayman deyapsan. Sen ham Qur'onga ma'no aytarkansan, IŞİD ham Qur'onga ma'no aytgan edi. Sen hadislarni inkor qilarkansan, ular hadislarga ham o'zini ma'nosini yuklagan edi. O'zini jamoasini qo'llab-quvvatlash uchun Qur'onni noto'g'ri ta'vil qilgan, hadisni noto'g'ri ta'vil qilgan. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh ochiq xat degan kitobda o'sha imzoni qo'yar ekan, kitobni o'qimagansan demak. O'sha joyda Qur'onning bu oyati qanday tushuniladi? Sizlar noto'g'ri tushunyapsizlar. Bu hadis qanday tushuniladi? Sizlar noto'g'ri tushunyapsizlar deyilgan. Ularga shu kriteriyalar ko'rsatilgan. Senga ham ko'rsatyapmiz. Sen zaten kursan, kör olmaysan. Seni atrofingdagilardan qutqarib qolishimiz mumkinmi? Seni zalolatingdan, seni botqog'ingdan, seni tupigingdan olib chiqib ketishimiz mumkinmi? Alloh hidoyat bersa sababchi bo'lib qolarmikimiz deb gapiryapmiz. Aslida sen arzimaysan. Sendan umid yo'q. Ya'ni Alloh hidoyat qilmasa, sendan bundan buyog'ida umid yo'q. Chunki seni ichingda hasad va adovat jamlanib qolgan. Shaytonda ham hasad bilan adovat jamlangan edi. Odam alayhissalotu vassalomga hasad qildi, keyin ochiqcha dushman bo'lib oldi. Sanda ham hasad bor. Va o'sha hasadingni ustiga adovat qo'shilib qoldi. Endi qiyin seniki. Illa Allohning rahmatidan umid kesilmaydi, ammo seni atrofingda odamlar senga savol bergan, ishonmayman degan, o'sha savol bergan, aslan aslanmi degan
profil ekan, yo Rustam degan profilmi xullas. Meni eshitayotgan bo'lsangiz, suhbatni qaytadan eshitib ko'ring. Siz savol berdingiz, sizga bu javob bermadi bu. Javob bersa, ilmiy asosda javobni bersa, xato ekanligini bo'yniga olib qoladi. Qur'onni o'zicha tushunsa, inson radikalan bo'la oladi. Qur'onni o'zicha tushunib turib, namozni inkor qilyapti bular. Qur'onni o'zicha tushungan odam xamir harom emas, u harom listasida yo'q deya oladi. Eshit Qur'onni o'qib olib, odam o'ldirishlikni Qur'onni oyatidan chiqardi. Noto'g'ri. Biz eshitni Qur'oniy demayapmiz. Qur'onni o'zicha tushunishlikka, san'atdan uzilishlikka natija mana shu bilan yakunlanishini aytayapmiz. Bular o'zlari ham hech yolg'iz Qur'onga ergashyapmiz demagan. Odam o'zi iddao qilmagan, hatto unga qarshi ayblovlarda yo'q aybni chiqib turib, hech boshqa bir ayblov topolmagan paytda Qur'oniylar borsa eshit bo'ladi deyish. O'zi zinodan bo'lgan bola birovni onasi zino qildi deyishdan farqi yo'q. Aynan shu. Qanaqa mantiq bor bitta? Eshit va xavorij jamoalarining Qur'on oyatini o'qib adashganligini ilmiy isbotini keltirib qo'yganmiz. Hozir ham eshit jamoalari kirsa, suhbatlashsangiz, hadis bilan bahs boshlamaydi. Maoida surasi 44-oyat deydi. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ Kim Allah'ın hükmünden başka hüküm bilen hüküm kılsa, hani o şeyler kafirlerdir. Hani şu ayetini delil kıladı. İşit şunu kıldı. Havariciler, haruriler şunu delil kıldı. Bu delilini, davanı Hazreti İbni Abbas radıyallahu anhuma barıp ularga ispatlab verdi, boynuna koyu verdi. Kur'an'ı düşünüş hadis bilen, hadisdan chiqsang Qur'onda mana shunaqa ahvolga tushasan dedi. Asosiysi qorilar edi. Qur'on hukm qilgan narsa hukm, Qur'on hukm qilmagan narsa kofir bo'ladi dedi. Mavzuni loyqalab, loyqalab baliq tutyapti bu. Suvni loyqalasa baliq tutiladi. Endi o'zi zinodan bo'lib boshqani onasini zino qildi deyishga o'xshaydi dedi. Buni nima mantiqi bor? Qanaqa bog'laydi buni? Qani bitta manot? Qani tashbihni mushabbah bihi? Qani bitta? Yo'q. Bu Abror Muxtor Aliyga adovati bor. O'sha adovat uni qalbida o'rnashib, buni mazasini qochirib qo'ygan. Nafas olish qiyinlashib, tuprugisini zo'rg'a yutib gapiryapti, og'zi qurib qolyapti. Faqat shu masalalarni ichida loyqalatib, iloji boricha meni haqorat qilishga harakat qilyapti. Lekin haqorat qiladigan odam noloyiq odamni haqorat qilsa o'ziga qaytib oladi. Buni bu hadislarga inkor qiladi-yu, bunga ishonmaydi. Eshiting, javob yo'q. Xo'p, ikkinchi savolingiz. Man baddala dinahu faqtuluhu degan hadis bor. Birinchi savolga javob berdimi? Birinchi savolga javob berdimi? Izohga yozinglar. Javob berdi qisman, javob bermadi, to'liq javob berdi deb yozinglar. Hammasini eshitganlar. Xo'p. Javob berdi, bermadi deb yozinglar chiqadi. Xo'p. Bu endi bir hadis keltirdi, ikkinchi. Ikkinchi masalasiga.
Xo'p. Javob berdimi yo'qmi? Birorta odam yozgani yo'q, javob berdi deb. U savol bergan odamni ham agar bo'lsa, aytinglar, javob berdimi yo'qmi savolingizga? Birinchi savolingizga. Yo, bermaydi ham. Xo'p. İkinci savol. Ya'ni murtatni o'ldirish masalasi. Bu yuqorida aytgan edi, nima degan edi? Mullalar bir kishini kofir desa borib o'ldiringlar degan ichida gap boradi, deya turdi. Shuni savolni berdi. Bu nima deyapti? Kim dinini o'zgartirsa, bas qatl qiling degan hadis var. O hadisni payg'ambar aytgan bo'lishi mumkinmi, yo'qmi degan savolga mümkün emas degan javob o'zini chiqardi. Chunki وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ deyilgen. İstegen adam rad etsin degen. İstegen adam iman gelsin, istegen adam rad etsin. Kim ki islerden, diniden kaytsa Maide suresinde. Oldingisi Kahf suresinde. Cezalasın değil mi? Buralar var, öldürsün değil mi? Allah özü cezalaydı, ahirette. Dinini terk etti bittesi. Ateist oldu. Yaki Hristiyanlıkka ötüp ketdi. Yaki ibni bilmayman, başka bir dinge ötüp ketdi. Nima qilasiz uni? Nechi zaqmaysiz? Ketaverana to'rt tomoning qibla. Ko'ramiz qani qayerda, nima ro'shnolik ko'rasan. Borda ana cho'chqa go'shti yedi, aroq ichdi, u Natashalar bilan yashadi, shu bilan o'ldi. Qiyomatda chiqib keladi. Iso Xudoning o'g'li degan mushriklar qatorida tiriladi. Nega ularni jazosi insonlarga topshirilmagan? Boshqa jinoyatlarda topshirilgan u. O'g'irlik qilsa, tuhmat qilsa, zino qilsa yoki qotillik qilsa jazolari bor u. Insonlar jazolaydi. Nega bu joyda? Chunki bunda insonlarni haqlari poymol etilayotgan joyi yo'q. İnsanın canına tecavüz kılsa, katıl kılsa, katillik sadır etse, cezalanır. Başkalarına tarqalışını aldı alışçı. İnsanın malına tecavüz etse, uğurluk kılsa, o cezalanır. İnsanın iffetine tecavüz etse, aile hakkı hukukuna tecavüz, zina kılsa, o cezalanır. İnsanın obro'siga tajovuz etsa, tuhmat qilsa, ya'ni insonlarning haqlariga, shaxslarning haqlariga tajovuz etilsa jazolanadi. Ammo dindan chiqib ketish shaxslarning haqqi emas. Shaxsiy tushunchalari mana shunaqa bu odamlarni. Bularning nazdida din muqaddasotligi yo'q. Aqida tushunchasi yo'q. Bir odamni molini o'g'irlashdan ko'ra dinini o'zgartirishi bularga yengil. Bular ateistlarni qo'llab-quvvatlashligining sababi shunda. Ateistlar bularni qo'llab-quvvatlashining ham sababi shunda. Endi man baddala dinahu faqtulu hadisini Imom Buxoriy rivoyat qilgan. Imom Buxoriyga bular tosh tana toshini otish uchun buni Imom Buxoriy to'qib chiqargan, o'zi qo'shib qo'ygan degan da'voni qiladi. Birinchidan uni keltirib beramanda Imom Buxoriy buni o'zi to'qmaganligini. Bu hadisning ma'nosi nima? Islom o'yinchoq din emas. Faman sha'a fal yu'min va man sha'a fal yakfur oyati bu birinchi oyatni o'qimadi. Ikkinchisi keldi buni tiliga. Bu oyat musulmon bo'lmagan odamlar haqida. Xohlasin, boshida iymon keltirish haqidagi oyatni o'qimayapti. Faman sha'a fal yu'min kim xohlasa iymonga kelsin. Va man sha'a fal yakfur. Kim xohlasa kofir bo'lib yuraversin. Kufr keltirsin. Va oyatning davomida unga jazo belgilashligini Alloh taolo aytgan. Murtad nima deb e'tibor qilinadi? Qadimgi tilda murtad, zamonaviy tilda xoin deyiladi. Xoinning jazosi har doim qattiq keskin bo'lgan har qanday tuzumda, har qanday jamiyatda. Amerika
demokratiyani da'vo qiladi, xoinni qatl qiladi. O'ldiradi. Man baddala dinahu faqtuluh hadisiga Amerika amal qiladi. Kim Amerika siyosatiga, ya'ni xiyonat qilsa, masalan bu tahoyin chiqqan-ku ulardan kim edi oti? Instagram'dan to'xtamay narsa kelib xalaqit qilyapti. Nomi ismiga kelmayapti. Snowden. Amerikani maxsus xizmatlarida u dinini o'zgartirdi. Maxsus xizmatlarda ishlayotgan odam Rossiya maxsus xizmatlariga borib o'zini dinini o'zgartirdi. Amerika ushlasa qatl qiladi. Xitoyda qatl qilinadi. Xoinni qatl qiladi. Xoin deb e'tibor qilib qatl qiladi. Islom mana shu narsani e'tiborga oladi. Islom mana shu narsani e'tiborga oladi. Aytadiki, kim dinini o'zgartirsa, u qatl qilinadi. Kim islomga xiyonat qilsa, lekin u chiqib ketib turib, xiyonat qilmasdan o'zini dinini o'zgartirib boshqa mamlakatda yashasa, olib borib uni qatl qilinmaydi. Uni qatl qilinmaydi. Qancha odamlar bunga o'xshagan ishlarni ya'ni amalga oshirdi. Qancha xoinlar chiqdi. Lekin islomga til tekkizmadi, o'zini diyonatini almashtirib yuribdi, unga tegilgani yo'q. Ularga tegilgani yo'q. Bitta yana bir odamimiz yozyapti. Assange Yevropadan olib kelinib, Britaniyada qamashdi. Hech kim hech narsa qila olmadi. Dinini o'zgartirish masalasi har bir shaxsni shaxsiy masalasi emas u. Musulmon bo'lishlikka majburlamadik seni. O'zbekistonda yashashga majburlamadik seni. O'zbekistonda yashayapsanmi? O'zbekistonda yashayapsanmi? Qonunlarga amal qilasan. O'zbekistonda yasharkansan, qonunlarga amal qilasan. Yo'q, erkinlik, men xohlasam amal qilaman desang, yo'q, jazolamasan. Bu mavzuni nima qilyapti? Ateistlarga, ateistlarga moslab berish uchun bu ishlarni shu formatda gapirib beryapti siz bilan bizga. Assange Iroqda AQSh askarlari qurolsiz odamlarni otib tashlagan va boshqa shunga o'xshash harbiy jinoyatlarni matbuotda oshkor etishda qatnashgan odam. Iroqda qurolsiz odamlarni otgan odamlarni matbuotda fosh qilgan odam. Xoin deb qaraldi, oborib qamab qo'yildi. Bu mavzu, ya'ni siyosiy ongi past bo'lganligi uchun mol yo'ldosh buni tushuna olmayapti. Mol yo'ldosh buni tushuna olmayapti. Instagram jonga tegdi. Xo'p. Demak, man baddala dinahu faqtulu hadisi yana man kofir deb e'lon qildim, borib o'ldiring degan ma'noni keltirib chiqarmaydi. Nimani keltirib chiqaradi? Bu davlat miqyosidagi xoinlarga ogohlantirish bobi bandi, bu bandga amal qilishlikda davlat, sud mahkamalari, tergov strukturalari amalga oshiradi buni. Libboy odam ko'chada bu murtad bo'ldi deb o'ldirishga haqqi yo'q. Mana IŞİD bilan bularning hadis tushunchasi bir xilligiga dalil. IŞİD man baddala dinahu faqtulu hadisini dinini o'zgartirdi mushrikmi o'ldir deb tushundi. Mol yo'ldosh ham xuddi shunday tushunyapti. Ahli sunna qanday tushunyapti? Bu hadis omma amal qiladigan hadis emas. Bu hadis davlatni qozi sud sistemasiga yoziladigan jinoyat kodeksini qonunlaridan, qoidalaridan bu. Xoinga qanday jazo beriladi? Xoinga o'lim jazosi beriladi.
Nimaga chiqibsan Amerikani aytmayapsan? Seni shtatingda o'limga xoyinga o'lim jazosi. Xohlasa xiyonat qilsin. Nima qilsan odamni o'ldirib demayapsan? Nimaga demayapsan? Man baddala dinahu faqtulu hadisi mulla bir odamni kofir desa borib hammang o'ldir degani emas. Bunday tushungan eshit, bunday tushungan mol yo'ldosh. Mana shuni aytyapmiz bular bir xil fikrdagi odamlar ekanini. E'tiqodi har xil, tushunchasi bir xil. Islomga yondashuvi bir xil. U ham shunaqa deb o'ylaydi, tanqid qiladi, bu ham shunaqa deb o'ylaydi, tanqid qiladi. Charlie Hebdo ham xuddi shunaqa tushunadi, islomni qotillar dini deydi. Eshit xuddi shunday tushunadi, islomda o'ldirsan bo'laveradi deydi. Kamol yo'ldosh xuddi shunday tushunadi, islomda qotillar dini deydi. Bobo Murod Abdulla ham xuddi shunday tushunadi, eshit ham. Ahli sunna unday tushunmaydi. Ahli sunna sama sutni qoralaydi, mumkin emas. Xo'p. To'xtaylar, men u hadisni endi İmam Buxoriy to'qimaganligini ham sizlarga aytib beray. İmam Buxoriy 6922 hadis. أخبر بيرمان حدثنا أبو النعمان محمد ابن الفضل أبو النعمان محمد ابن فضل بخاري حدثنا ديابده بزي حدث ايتي بيرده دمك بر جماعت اترجن بو جماعتك محدث حدث ايتي بيريابده نمده بايتي بيريابده O o'sha muhaddisi oti kim? Abu Nu'man bu kunyasi. İsmi Muhammad ibn Fadl. Tarixil Kabirda turibdi. Bu odamning kimligi ma'lum. Muhaddislar juda yaxshi taniydi. Bu tarixiy shaxs yo'q odam emas. Bu hadisni Buxoriy aytmayotgan ekan. Bu hadisni kimdan eshitganligini kitobiga yozib qo'yibdi. Yuqorida jarh ta'dil senga kerak bo'layotdi-yu, abrorning guvohligi qabul qilinmaydi jarh ta'dil deb. Mana jarh ta'dil. Sen abrorni qo'y. Sen İmam Buxoriyga tuhmat qilgan odamlardansan, İmam Buxoriy keltirgan odamlarni bizga endi keltirib berishing kerak. Abu Nu'manni taniymiz, u palon joyda yolg'on gapirgan deyishing kerak. Muhammad ibn Fazl aytibdi. Haddasana Hammad ibn Zayd. Muhammad ibn Fazl ham aytibdi. Bu bir jamoat bo'lib o'tirishgan ekan, bizga kim aytib beryapti? Hammad ibn Zayd. Tarixiy shaxs kimligi turibdi, mezonul e'tidolda turibdi kimligi, tahzibu tahzib kitobida turibdi, tarixil kabirda turibdi. Qaysi muhaddis bu odam haqida kitobini ochsa turadi, kimligi ma'lum. Siyara a'lomun Nubaloda turibdi bu odamning kimligi. Kim, qanaqa shaxs? Tirik shaxs. Tarixiy shaxs. Hammad ibn Zayd bu hadisni kimdan aytib beryapti desa An Ayyub. Bu adam Ayyub'dan rivayet kılıyordu. Bu yem uzun topu yetkeni yok. Ayyub kim? Ayyub İkrimane şagırdı. Uyam tarihi şahs. Bu adam ham mezanil etidalda turuptu. Bu adam ham tarihi Usudul Gaba fi marifati sahaba kitaplarını şarkıda turuptu. Bu adam ham tahzibu tahzibde turuptu. Bu adamın kimliği malum. Ayyub. Bunu hemen tanıydı. Ayyub kimdan rivoyat qilyapti bu gapni? Ayyub Ikrimadan rivoyat qilyapti. Ustozi Ikrimadan. Ikrima kim desa Ali radhiyallohu anhuni shogirdi. Ikrima Alidan rivoyat qilyapti. Aytyaptiki, ata Aliyum radhiyallohu anhu bi zanadiqa fa ahraqahum fa balagha zalika Ibn Abbas. Zindiqlar Hazrati Ali'ni iloh deb, xudo deb u kishini shunaqa da'vo qilib dindan chiqqan odamlar paydo bo'lganda Ali radhiyallohu anhu ularni yondirdi. Yondirganda bu xabar Ibn Abbos radhiyallohu anhu moga yetib bordi. Faqola aytdiki, "Law kuntu ana lam uhriqhum." Agar men bo'lganimda edi yondirmas edim. Li nahyi rasulillahi sallallohu alayhi va sallam payg'ambar alayhi salatu va salom odamlarni yondirishdan qaytarganlari sababli
Nima dedilar? La tu'azzibu bi azabillah. Allohni azobi bilan azoblamanglar deganlar dedilar. Va li qatlihim li qawli Rasulillah sallallohu alayhi vasallam. Ammo o'ldirishlik Rasulullohning hadislarida bor. Rasululloh ularni o'ldirish haqida aytganlar. Nima deganlar? Man baddala dinahu faqtulu. Kim dinini o'zgartirsa, uni o'ldiringlar, deyaptilar. Hazrati Ali qatl qildilar zindiqlarni, dindan chiqqan xoinlarni. Hazrati Ali boshqa odamlarga topsang o'ldir degani yo'q. Uni mahkamasini qilib, bo'yniga qo'yib qatl qildilar ularni. Ibn Abbos aytibdilar, "Manam Ali'ni o'rnida bo'lganimda edi, xalifa bo'lganimda edi, ularni qatliga ruxsat berardim, lekin yondirmas edim." Hazrati Ali'ga yondirmaslik rivoyati yetib bormagan ekan. Bu hodisadan keyin uni aytishgan Hazrati Ali bunga istig'for aytganlar. Yuqorida nechta odamni sanadik? Ibn Abbos yolg'on gapirganmi? Ha, Ibn Abbos rivoyat qilyapti Rasulullohdan bu hadisni. Yoki İkrime yolg'on gapiryaptimi? Ayyub yolg'on gapiryaptimi? Hammod ibn Zayd yolg'on gapiryaptimi? Muhammad ibn Al-Fadl Abu Nu'man yolg'on gapiryaptimi? Nimaga Buxoriyga sakrayapsan? Buxoriyni nimaga yolg'onchi deyapsan? Shuncha odamni o'rtaga qo'yib qo'ydi. Mana shulardan eshitganman, surishtirib ol dedi. Va surishtirishdi. Imom Buxoriyga sandan oldin ham tosh otganlar bo'lgan. İmam Buxoriyni bu gaplarini yolg'onga chiqarmoqchi bo'lganlar bo'lgan. Atrofida İmam Buxoriydan kam bo'lmagan muhaddislar bo'lgan. Va kim dinini o'zgartirsa o'ldirish xalifaning ishi bo'lgan. Hazrat Ali xalifa. Ibn Abbos xalifaning o'rnida bo'lsa, men ham o'ldirardim, lekin yondirmasdim deganlar. Demak, xulosa do'stlar, bu odamlarga ergashayotgan odamlarni aqliy salohiyatida muammo bor, problema, muammo bor. Xo'p, davom etamiz. Payg'ambarni haqqi emas. Chunki din shaxslarga tegishli emas, payg'ambarga ham tegishli emas. Bu din Allohning dini va bu dinga amal qilganni va amal qilmaganni evazini Alloh o'zi beradi. Amal qilganga jannatni qanday Alloh o'zi beradigan bo'lsa, amal qilmagan yoki tark etib ketganga jazoni ham Allohning o'zi beradi. Unda jazolar qatta qoldi. Bu shaxslarga aloqador bo'lsa jazo beriladi, deyapti-da, boshqa jazolarchi. Boshqa jazolar. Dinini o'zgartirganga, ya'ni jazo deganda bitta mukofotlar. Dinini o'zgartirganga biz jazo beramiz. Masalan, masalan men shaxsan uni qatl qilmasam-da mahkama xalifa yoki sudiya yoki qozi ularning hukmini o'qiydi-da unga xalq ichida jazo bor. Qanaqa jazo desa merosdan mahrum qilinadi. U otasi musulmon, o'g'li kofir bo'lsa, murtad bo'lsa, u bo'ldi otasidan meros ola olmaydi. Meros yo'q unga. Bir odam musulmon bo'ldi, unga mukofot bor. Nima desa, unga zakot beriladi. Musulmonlarga berish kerak bo'lgan mukofotlar, oyliklar tayin qilinadi. Uni musulmonlar mahallasiga olinadi, u meros oladi, undan meros qoldiriladi. Bu mavzularni bilmagani uchun umumiy ma'noda ateist tuzum Yevropani tushunchalarini Qur'oniy qog'ozga o'rab yedirmoqchi bo'lgan. Musulmonlarning ichidan xoin chiqaversin, dinni tark qilib ketaveringlar, dinni tark qilganlarni tarofiga o'tib oladi. Ateistlar bilan gaplashsa, ateist aytayaptiki, "Voy, Kamol aka" deyapti, "Molakajon" deyapti, "Siz bizdan ekansiz" deyapti. Nimaga? Mana shu fikrlarni qo'llab-quvvatlagani uchun. Agar dindan chiqqanga jazo berish insonlarni vakolati bo'lsaydi, dinga kirganlarga ajr mukofot berish ham insonlarni vakolati bo'lishi kerak edi. Bu mantiq oxiratga tegishli mantiq. Buni dunyoga aloqador qilib shamg'alat qilyapti ko'zi. Biz oxiratdagi odamlarga ham mukofotni biz bera olmaymiz. Jazoni ham biz bera olmaymiz. Lekin dunyoda mukofot beramiz.
Ceza ham beramiz. Ceza strukturası var mı? Hainni alohida ajratib qo'yilmaydi. Hain hain xiyonat qilaversin. Deyilmaydi. Hainni cezası var. Qaysi formatda uni sudya hal qiladi. Hazrat Ali yoqib o'ldirgan. Yoqqan. Bundan qaytardi Ibn Abbos. Demak, qatl qilish bor. Qanday qatl qilinadi? Xitoyda tok o'tkaziladi. Amerikani qaysi shtatida ukol qilinadi? Bizda ham buni qandaydir yo'li bo'ladi. Xoyinga keskin jazo berish kerak. Xato qilganini kechirsa bo'ladi, xoin kechirilmaydi. Davlat strukturasini ham bu tagidan kovlaydigan odamlar. Bular davlat davosidagi odamlar. Buni o'rtog'i bor, o'rtoq debman, o'g'li. O'g'li bor, Bobo Murod Abdulla. U o'zicha O'zbekistonning egasi. Konstitutsiya yozibdi. Qur'on markazli doktorina e'lon qilyapti. Bularni qo'liga tushib qolsami? Alloh asrasunu faraz qilishga ham anaqada bu farazini tasavvur qilsangiz, Yevropaga shundoq tekinga taqdim qiladi. O'zbekistonni shundoq beradi. Ikkala vakolat yo'q. Allah öz cezalaydı. Ahiratta. Şunun için dinini özgürtürgen ya ki dinden çıkan da katıl et, öldür degen gaplar öz sektasını Allah'ını dini deyip biledi bunlar. Ben size asıl bunun astarını açıp veremem. Bunlar Allah'ını dini, en doğru din Allah'ını dini yok. En doğru din kaysa bugünkü son sanaksız bu guruh bozlikda deganda albatta bizni sekta deydi. So'rang mana. O'zi haqida gapiryapti. Eng to'g'ri din qaysi desa, bular o'zining sektasini aytadi deyapti. Sanchi? O'zidan so'ranglarchi. Savol bergan. O'zidan so'rangchi, eng to'g'ri din qaysi deyinchi? Qur'on deydi. Ya'ni faqat Qur'on deganlarniki deydi. Qolganlar mushrik, hadis desangiz mushrik deysiz, kofir deydi bular. Lekin o'zini ya'ni shkalasini, o'zini suratini boshqaga ilova qilyapti. Hammangiz o'tiribsiz-da, hitni chiqarib olib sizdan ko'ryapti. O'zi chiqargan hitni. Любой бита сунниден eng to'g'ri din qaysi desa, eng to'g'ri din islom dinini, sunniylik dinini, Maturidiya, Naqshbandiya va mana biz. Shia din. Yolg'on gapirdi. Men sunniyman. Eng to'g'ri din qaysi desa, islom deyman. Inna dina indallohi al-islam. Islom Alloh tomonidan vahiy qilingan din. Sunniylik, sunniylik. Islom dinining mazhabi, maktabi, islomni qanday tushunishlik metodologiyasi. Bizda metod bor, uslub bor. Islomni qanday tushunishimizni bizga, ya'ni payg'ambar alayhissalotu vasallam bilan birga yashagan, u zotdan ta'lim olgan haqiqiy silsila o'rgatgan. Seni dining qaysi desa, Qur'on deysan sen. Qani sandan oldin shu gapni gapirgan odam desay, Otaturk deysan. Otaturk buning uchun Qur'on mu'mini. Ateizmni qog'ozga o'rab, Turkiyani rasvosini chiqargan odam. Gapiradi, gapiradi, savolga javob yo'q. O'zingcha degan savolni ehtimoli chiqib qolganda, keyingi savolga o'tib ketaveradi. Bilasang, shialik deydi. Sofudan sorasang sofilik deydi. Salafidan sorasang albatta salafilik deydi. Hizb-ut Tahrirdan sorasang eng to'g'risi bizniki deydi. Yolg'on gapirdi. Sofilik din demaydi. Salafilik, salafilar ham salafilikni din demaydi. Hizbiylar ham hizbiylikni din demaydi. Hizbi ham salafi ham sofi ham ahli sunna ham din deganda islomni tushunadi. Salafiylar islomni salafi metodologiyasi bilan tushunamiz deydi.
sünniler İslam'ı ahli sünne vel cemaanin metodologiyası bilen düşünemiz deydi. Sofilik sen ondan düşünmegen narsa, başka narsa. Sofilik şu dinli ruhiyeti deydi. Ruhiyetini düşündüredigen fanlı sofilik fan deydi bunu. Sen en doğru din Kur'an'ı ilgeşiş halas deysen, katten ise mini metodologiyem deysen. Sen yoksa gen bitti adi insanlı gapını düşün almaydigen adamdan kanaka kılıp Kur'an'ı alış mümkün. Kanaka kılıp senge saval verip doğru dinli düşünüş mümkün. Bular karşıda durgen, özüge karşı de bilgen adamlarge özünü düşünçesi bilen nam koyuvaladı. Uşa namını doğru deyip atrafıdakilerge şunu talkın kıladı. Aslında kamaz. Hammesi özünü doğru deydi ve kalanların hammesini başka din, başka adeşken taife. Yolgan yapıyordu. Ben salafilerini başka din demeyim ben. Hizbilerini başka din demeyim ben. Hatta şialarını ham başka din demeyim ben. Sufilerini başka din demeyimiz. Hiç bitti ahli sünne salafilik alahada din demeydi. Yolgan yapıyordu mu? Yolgan yapıyordu. Tuhmat kılıyordu mu? Tuhmat kılıyordu. Ahli sünne vel cemaa men diyetken birar dana adamdan sufilik yok ki salafilik yok ki hizbilik alahada din degen ilmi tasdikli topversin indi. Topversin. Buna kademeyimiz. Biz onu alahada taife deyimiz. Dinli düşünüşlükteki metodoloji. Ularını bazılarını ahli bid'at deyimiz. Şialarga okşagen. Bazılarını siyasi hareket deyimiz. Hizbilerge okşagen. Bazı salafilerini bid'at ahli deyimiz. Ha, sanem uşalar bilen bir hıl taife sen. Fakat Kur'an deydigen taife. Lekin seniki ahli bid'atmez. Seniki dinden çıkıp gitgen bid'at. Küfürge bargen sen. Demek ki yangi din tokuvali yapsan. Kur'an'ını yangi din diye yapsan. Kur'an'ını demek özün çüngen Kur'an'ını yani. Allah'ın kelamı Kur'an demez. Şimdi onun taifesinden çıkıp başkanın taifesine ötürülediğin bu ise huddu dinini terk etken murtad bugün adam diye bakalışadı. Yolgan. Salafini murtad demeyimiz, hizbini murtad demeyimiz, sofini murtad demeyimiz, şiani murtad demeyimiz. Demeydi ulamalar. Seni murtad deyledi demege, İslam'ın asıl menbelerini inkar kılıyapsan, rad kılıyapsan, namazını rad kılıyapsan, hamırını, haramlığını rad kılıyapsan. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ını, peygamber risaletini rad kılıyapsan. Sahih hadislerini inkar kılıyapsan bu murtadlık, bu küfür bu. Özün senden sorarsa hakiki... İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Devam etmemiz. Öz devirde şuna kabul edin. Bazılar Muaviye tarafından ayrılıp Hazreti Ali'nin kollayış tarafına uçuşken hani şuna kadar devirlerde narışır, narsalar uydurulgen ve askatken. Bütün boşluğu tarihe tuhmat kılıyordu. Muaviye radıyallahu anhu'nu bunlar adaşken deydi. Demek ki bunların da dedesi var. Baba Murat Abdullah'ın babası buladı. Kemal Yoldaş'ı dedesi. Yaşar Nuri Öztürk. Şu Muaviye radıyallahu anhu'nu Umavilik dini deyip tuhmat kılıyken Şialarını menbelerden kılıngan tuhmatlarını tarikatıp yapırken şu yapını kolla kuvvetle yaptı. Dalil sorasayız, keltirgen dalilleri o şey Nahcul Balağa'dan boladı. Şialarını Manbas'tan boladı. Hop, kol katar uçlar mı halat? Savalge cevap şu. Mülleler kim midir kafir dese barıp öldüreyim. Degen narsanın içinde bir kitede diyapsız. Şu gapga dalil var mı dese nimalarını gapirdi. Hadisini noto'g'ri tushungan bo'lib çıktı. Cemaatlarını din deb talqin kılıp o'zi undan bunga o'tganlarni murtad deyishlikka
tuhmat qildi, unaqa shunaqa deydi deb. Aslında olganda noto'g'ri bo'lib chiqdi. Keyingi savolga o'tamiz. Nafas olish qoyalar. Pishillab qoldi. Sinovlar davom etaveradi. Mana endigi kelgan sinov cheklovlar orasida yoki kuch egasi sizmi? Ana shunda sinalasiz. Barcha eshitirishlarga ochiq. Ana shu sinov u ham ma'lum muddat davom etadi. Keyin assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Jamoa aka, barcha eshitirishlarga. Meni savolim shundan iborat edi. Nimaga insonlar tutsa, ahli sunna toifadagilar bo'ladimi, boshqalar bo'ladimi? Hadisni sahih hadis deydi, lekin hech biri Kur'an'da sahih degenle mi? Çünkü geçe bana da zaten eşitmedim. Yani bunu sebebi nereden buluşu mümkün? Bunu kendi düşünemez. Çünkü bir cevap biri varsayız. Sizin aklınızın zayıfligiden de bilemez. Soval eşitiler mi? Kötü yaptı dostlar. Az günü kötü yaptı. Şimdi ne kadar kışlağda ben, kışlağda vaziyet şuna kadar. Yaxshi ketyaptimi endi? Ovoz joyiga kelgan bo'lsa aytsanglar, davom etamiz. Plus bosib olasizlar, plus yozib olsanglar, davom etamiz. Xo'p, yaxshi ishlayapti ekan. Do'stlar, savol beryapti yana bittasi. Men yuqorida aytdim, buni atrofida turgan odamlarning aqliy salohiyatida muammo bor. İlmi salohiyati da mutlaqo nol saviya. Savol beryapti, savolni qarang. Mana shu deydi. Xo'p, yaqin qo'yib qaraychi. Mana shu hadis tarafdorlari deydi, sahih hadis deyishadi, Qur'onni sahih deganlarni eshitmaganman. Buni sababi nima ekan deydi. Savolni qarang. Savolni saviyasini qarang. Endi javob beramiz. Kur'an'da sahih değişmeydi diyen de nime değişerdi? Aslan aslan. Kur'an'da sahih diyen de işitmedim dediyiz. Nime değişerdi sahih demese? Demeydi de yani birinci oranı bana şu dini menba olarak hadislerde koyuşadı. Yani sahihul Buhari, Müslim. Lekin hiçbir insanda men ahli sunna özlerine nisbet verişlerdi. Bittesini görmedim ki Kur'an sahihdi. Yani Kur'an'da birinci oranına koyuyandı. Birinci oranına koyuş. Bunun sebebi neden? İnsanlar şu derecede bağırıp kalıştı ki güya ki Allah-u Teala peygamberge hadis sahih kıldı. Lekin Kur'an ikinci oranına ötüp gitti. Yani bana şuna kadar mana insanlarda şunu diye düşünce ne dedi oturup agendi. Bana şunu sebebi nemeden buluşmamış. Şunu kendi düşünemez. Sebebi keçiresizdi tupoyliginizden. Siz eşitmegenlerse yok degenimez. Bu atrafta yani Kemal Kemal de Kemal isimlilerge özür sorayım ben. Mal yoldaş atrafıdaki adamlarda yani ateist düşüncesi mevcut. Ben eşitmegenmen demek yok. Ben Kudanı görmeyemem mi? Demek yok. Şunaka fikir, şunaka metodologiya var. Aslan aslan. Siz eşitmegen bu seyiz, o yok degenimez. Okuyun, örgenin, sorayın. Ahl-i sunna vel cemaa birinci menbe Kur'an deydi. Birinci menbe Kur'an. Kur'an sübutu kat'i, dalalatı zanni buluşu mümkün bugün ayetler var. Sübutu kat'i deydi. Yani anık Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan biz geçe rivayet kılıngan Kur'an deyiladi. Sübutu kat'i onu. Hadis, hadis ikinci orunda turadı. Kur'an bilen hadis robaroma robaro kep kalsa afzali Kur'an deyiladi. Soramaysız mı? Aslan aslan. Men beni özüden soramaysız mı? Siz körmeseniz yok degen çünkü kaysi ilmi asas ki suyanadı.
Siz ko'rmagan bo'lsangiz. Men eshitmaganman-da odamlarda shunaqa shakllangan. Siz odamlar nomidan gapirmang. Sorang bizdan kelib. Qur'onda Alloh taolo aytadi: "Ya ayyuhallazina amanu, idza qumtum ila ssalati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn." İlal Ka'bayn, oyog'ingizni eng Qur'onni bu oyatni oxirida tahorat bobini o'rgatib, oyog'ingizni yuvinglar deydi Alloh taolo. Ahli sunna nima deydi? Oyog'ni yuvish farz deydi. Mahsiga mashq tortishchi desa, mahsiga mashq tortishlik hadis bilan sabit bo'lgan. Lekin afzali yuvish deydi. Zarurat bo'lib qolsa mahsiga ruxsat deydi. Kur'an'ı üstün koyadı. Abu Hanife Kur'an'ı üstün koyadı. Hadis bilen Kur'an doğru kep kalsa aldın Kur'an deydi. İmam Şafii aldın Kur'an deydi. İmam Malik evvel Kur'an deydi. Kur'an'a münasebette fakat Kur'an deyetken adamlardan göre Kur'an'ı çandan himaye kıla aladigarlar ahli sünneler. Aslan katke balık kaldıyız. Birgen savalinizi seviyesini karar. Men ko'rmagan men, eshitmagan men, demak ular Qur'onni birinchi planga qo'ymaydi. Ha bu xulosani yasashga kim sizga huquq berdi? So'ramaysizmi egasidan? Javob qaray. Oldinlari Qur'onni tushunib bo'lmaydi, shuning uchun hadisga muhtojimiz deyishardi. Endi Qur'onga yo'nalgan insonlar ozmi ko'pmi Qur'onda nimalardir anglab yetish ya muvaffaq bo'lishmoqda va buni ochiq aytishmoqda. Va buni ochiq aytgandan keyin ularning hadislari ip o'shalmay qolmoqda. Birgina misol, masalan, muqattaat. Biror bir hadis muqattaatlarni yaqiniga ham yo'lanmaydi. To'liq yechib ochib berishni qo'ya turing. Yaqiniga ham yo'lanmaydi. Aksincha, uydirilgan hadislar bundan uzoqlatadi. Sır. Her kitapta Allah'ın sırrı var. Kur'an'daki Allah'ın sırrı mukattaat. Bu peygamber bilen Allah arasındaki parol, şifr. Bu da yani yakın yoluma diye. Yani. Ya şimdi yakın yoluma iki ilişki. Ama biz... Ey sütek. Saval başka narsaydı. Bu indi özünü takdim kılıyordu, reklama kılıyordu. Mercedes satadı geldiler, bir katılını kopuyup reklama kıladı yu. Bu işe uzunu, malını çıkıp alıp reklama kıladı. Hurufu mukatta atmış, bu yeç gelmiş. Şu gün geçe hurufu mukatta atki hadis yakınlaşma gelmiş. Hurufu mukatta attan saval. Tayargarlık kurup kıyamet geçe fakat Kur'an'ın özüden cevap ver bizge. Kemal yoldaş. Nimaga Baqara surasida boshlang'ich oyatni Alif Lam Mim deb o'qiladi-yu? Nimaga eng oxirgi poradagi ya'ni Alam tara kayfa fa'ala robbuka bi ashabil fil surasi Alam deb o'qiladi? Shu savolga menga javob ber. Kur'an'dan cevap ver. Nimaga u joyda alif lam mim, bu joyda alam. Boshqa joyda alam tara ilallazina utul kitob. Alam deb o'qilgan. O'sha joyda ham alif lam mim bor, bu joyda ham alif lam mim bor. Nimaga bittasini alif lam mim deb o'qiyapmiz? Nimaga bu yoqda bittasini alam deb o'qiyapmiz? Sen hurufi muqattaatlarni yechdim deb o'ylayapsan. Barbar bir tiyinga qimmat harakat bo'lib qolaveradi. Seni gaping yo'q bo'ladi. Yana hurufi muqattaat Allohni Rasululloh bilan o'rtasidagi sirri bo'lib qolaveradi. Undan biz nimadir olishlikka, ya'ni u sirni yechishlikka mukallaf emasmiz. Islom ummatiga uni zarurati ham yo'q. Eng katta mavzu, eng katta ma'no alif lam mim harf bo'lar. Qur'onni Muhammad alayhissalomga o'zi to'qib oldi deb tuhmat qilgan odamlarga bu alif lam mim harfi raddiya.
Mana alif lam mim, sallar ishlatayotgan harf. Kaf, ha, ya, ayn, sad, sallar ishlatayotgan harf. Qani Qur'onni yozlaring sallar? Muhammad o'zi to'qib oldi deyap sallarmi? Ha? Shunaqa deyap sallarmi? Ana o'zi to'qib olgan bo'lsa, yozlaring san ham shun bilan degani bu. Mana shu savolni beringlar. Nimaga alif lam mim Baqara surasida, nimaga Fil surasida alam? Nimaga? Bitta javobi bor. Javobini ham aytib qo'yaman. Mana bu javobga qarshi Qur'ondan raddiya keltirsin. Javob: Rasululloh sallallohu alayhi va sallam alif lam mimni alif lam mim deb o'qib berganlar. Alam deb o'qimaganlar. Fil surasini alam deb o'qiganlar. Boshqa joyda ham alam deb o'qilgan. Bu Qur'on bizga sanat orqali Rasululloh qanday o'qigan bo'lsalar shunday kelyapti bizga. Uni bunday o'qilishligi hadisda bor. Hadisni inkor qilib hadis muhaddislar bizga yetkazgan, qorilar bizga yetkazgan ilmni inkor qilib, endi o'qishni o'rganib olib, ularni yuziga oyoq qo'yasanmisan? Senga savol. Alif lam mim. Nimaga alif lam mim? Alam tara kayfa fa'ala robbuka bi ashabil fildagi alam nimaga alam? Sunnatni inkor qilganing uchun bunga javob topa olmaysan. Bunga javob topa olmaysan. Senga ben savolni ham berib, javobni ham beryapman. Imtihondan o'tib tavba qilsang, katta ko'cha, katta eshik, katta yo'l. Ahli sunna val jamoaning Qur'on metodologiyasi yo'li. Uni atrofidagi o'tirgan odamlarga ham bu. Ko'zingizni oching. Ko'zingizni bog'lab, aqlingizni suvlantirib olib ketyapti bu. Jarga qarab. O'zi jarda o'zi. Sizni arqon bilan tortyapti o'ziga, botqog'iga. Hurufi muqattaati sirrini topgan emish. Mana bu yil fevral oyida 19 fevralda birinchi marta e'lon qildim men bularni hammasini ma'nolarini sanab. Yomon e'lon qilib qo'yibsiz. Rus tilida, ham o'zbek tilida, ham turk tilida. Turibdi mana. Turibdi mana. Hech narsaga yaramaydi. Qani hadislar chiqsa mana qarshiga. Ha, mim, ayn, sin, qaf nima ma'nosi? Ma'nosi arablarga mana shu harflar bilan Qur'on nozil qilyapmiz. Har bitta hurufi muqattaatdan keyin Qur'onga urg'u bor. Alif lam mim zalikal kitob. Mana shu kitob mana. Alif lam mimga o'xshagan harflar bilan nozil bo'lyapti. Ha mim tanzilul kitob minallohil azizil hakim. Ha mimdan keyin kitob haqida. Kaf, ha, ya, ayn, sad. Alif, lam, ra. Tilka ayatul kitab. Faqat Qur'onga urg'u bor. Sen aytayotgan hurufi muqattaatlar Qur'onga urg'u beryapti. Qur'on mana shu harflar bilan nozil bo'lyapti. Oddiy sizlar ishlatayotgan harflar. Qur'onni Muhammad o'zi to'qib oldi deyapsizlarmi? Mana harflar. Qani to'qinglarchi? 28 ta harf bor, hijoiy harflari. Alif ba ta fa jim ha ha dal zal ra za sin shin sad za ta va ayn ghain fa fa qaf kaf lam mim nun waw lam alif ya. 29 ta bo'ldi, 28 ta. Lam alif ham bitta harf, ikkita o'zi. Lam bilan alifni aytdik. 28 tami? Shundan 14 tasi hurufi muqattaat bo'lib nozil bo'lgan. Hurufi muqattaat to'g'risida hadislar bilan uni ba'zi ma'no aytgan odamlar bo'lgan. Alif Alloh taolo, lam Jabrol alayhissalom, mim Muhammad alayhissalom deganlar bo'lgan. Hadisda yo'q deyapsan. Yuqorida savol bergan odamga o'xshab. Men ko'rmaganman, demak yo'q. Ateistlarga o'xshab. Men ko'rmaganman, demak yo'q. Sen ko'rmagansan, o'qimagansan. Hurufi muqattaatlar to'g'risida ma'no aytgan, aytishga harakat qilgan har bittasiga ma'no aytib ko'rgan odamlar bo'lgan. Lekin gapi baribir quvvatli chiqmagan. Seni gapingga o'xshagan. Seni gapingni ham vazni yo'q. Men e'lon qildim. Nima qilibdi e'lon qilgan bo'lsang? Sen faqat Qur'on deb ham e'lon qilding. Atrofingda mana shunga o'xshagan odamlar yig'ilyapti. Men ko'rmaganman, demak yo'qlar yig'ilyapti. Vazning yo'q.
kaf ha ya ayn sad manası nima? Men sizga zikru rahmeti rabbika abdahu zakariya. Zikru rahmeti rabbika abdahu zakariya. Zikr haqida. Harfdan keyin Qur'on zikr vahiy haqida gap ketadi. 100% kafolat bilan aytaman. Bugungacha biron bittasi chiqib bu mavzuda men bilan tortisha bilgani yo'q. Tortisha olsang tortishamiz biz ham bilan. Qochib olgan joying sichqonning ini. Uni ham 1000 tangaga olgansan. Duminga g'alvir bog'lab olgansan. Qochib ketgansan. Bahsga yaramaysan. Bahs qilishdan qo'rqqaning uchun abrorni guvohligi olinmaydi deb olgansan. Seni bu guvohliging olinmasligini o'zing bilmasdan turib. Bahsdan qochyapsan, yana atrofingdagi o'zingga o'xshagan aqli yarimta odamlarga 100% kafolat beraman deb. Sen kafolating kafolatmi seni? Senga hojatxonani kalitini ham kafolat qilib berib bo'lmaydi. Atrofdagi hamma odamlarni rasvo qilasan. Oddiy shu kalitni ocholmaysan. Kafolat imish. Bu mavzuga yaqin yo'lay olgani ham yo'q. Bundan keyin ham qaysi biri yaqin kela olishi dargumon. Dargumon. Ey molbozor. Senga muhlat. Xohlaganingcha muhlat. Atrofingga 50 ta o'zingga o'xshaganni yig'ib olgin, sen bilan xohlagan platformangda, xohlagan Qur'onga aloqador mavzuda bahs qilaman. Tilingni chaynatib qo'ymasam, otimni boshqa qo'yaman. Sen tilingni chaynatib olaman o'zingga. Sen hurufu muqattaatlarni sirrini topibsan. Menga alif lam mim bilan alif alamni farqini topib ber. Nimaga bunaqaligini bizga aytib ber. Aylantirasan sen. Undoda, mundoda deb. Bizga nimaligini aytib ber. Nimaga alam deb o'qimayapmiz? Alam deb o'qib ketsagan bo'laveradi-yu. Ya'ni hadislar yutqizyapti. Hadislar yutqizyapti. Qur'onni o'ziga yo'nalish oldida yutqizyapti. Bu bugungi muammo. Bugungi muammoda endi bular yangi bahona topishgan. Mana hozir Rasuljon aytganidek. Qur'onni hadissiz anglab bo'lmaydi. Kimdir Qur'onni o'ziga amal qilaman desa, IŞİD bo'lib qoladi. Qarang. IŞİD bo'lib qoladi. Tarixda ko'rilmagan narsa bu. IŞİD bo'lib qoladi. Kim shunaqa dedi? Qur'onga amal qilsa IŞİD bo'lib qoladi deb kim aytdi? O'zi aytyapti. Bobo Murod Abdullaga raddiyalarini ko'rsanglar, hadisni o'zi ma'no tushunib olib, o'shanga ko'ra xulosa chiqarardi. Bu ham shunaqa qilyapti. Shuni buni bolasi-da, bu tuqqan uni. Onasiga tortadi. Darwin aytgan. Ya'ni bu IŞİD Qur'onga amal qilsa IŞİD bo'lib qoladi degan gapni bu to'qiyapti. Biz boshqacha gapirganmiz. Biz aytganmizki, sen faqat Qur'on deyapsan, Qur'onni o'zingcha ma'no aytishlikka haqqim bor deyapsan, IŞİD ham Qur'onga o'zicha ma'no aytib IŞİD bo'lgan. Shi'a ham Qur'onga o'zicha ma'no aytib Shi'a bo'lgan. Havorij ham, Mu'tazila ham, Jahmiylar ham Qur'onga o'zini xohlagan ma'nosini aytgan. Shuning uchun shunaqa bo'lgan. Ulardan nima farqing bor degan savolni berganmiz biz. Bu savolni senga o'zingni atrofingdagi odamlaring berdi. Javob bermading, bera olmading. Endi kelib bu gapni yangitdan to'qiyapsan. Biz unaqa deganimiz yo'q. Buni orqasiga yana ulaydi. Noto'g'ri gapni gapirib oldi. Endi shuni ustiga noto'g'ri gaplarni fundament qilib qo'yadi. Tagini surishtirsangiz hech narsa tagi yo'q, bo'm-bo'sh. Saldan keyin LGBT bo'lib qoladi deyishadi. Uni deyishadi ham. LGBT bo'lib qolarmish. Ya'ni Qur'onga ergashgan inson LGBT bo'lib qolarmish. Qatdan olding bu mishmishni? Qur'onga ergashgan odam LGBT bo'lib qolarmish. Kim aytdi buni senga?
Kur'an'a ergeşken işit bu kalarmış. O'zi mishmish kampir, mishmishchi kampirlardan farqing yo'q degan edim bir paytlar. Men nima degandim degan kitobimga buni ham qo'shaman. Mana ahvoling. Qur'onga birinchi bo'lib erishgan inson Muhammad alayhissalom. Keyin u kishini atrofidagi mu'minlar, sahobalar. Bular payg'ambarni ham, sahobalarni ham men aytishga tilim bormaydi. Nimalarda ayblamagan tarix mobaynida ularni qatorda mana endi yangi ayblovni qo'shishyapti. Qur'onga ergashish Qur'onda buyurilgan, payg'ambarga buyurilgan. Senga vahiy qilinganga ergash deya. Qur'onga ergashish Qur'onda buyurilgan. Mana senga vahiy qilinganga ergash. Qur'onga demabdi-ku. Vahiy qilinganga deyilibdi-ku. Payg'ambar alayhissalotu vassalomga Qur'on va Qur'oncha ilm vahiy qilingan. Buni Qur'ondan ilmini ko'rsatib berganmiz. Hashr surasi 5-oyatda kelgan. Ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fabi'iznillah. Fabi'iznillah Rasulullohga hadisning vahiyligini bildiradi. Payg'ambar alayhissalotu vassalomga ilk namoz farz bo'lganda Quddusga qarab namoz o'qirdilar. Va tez-tez yuzlarini osmonga qilardilar. Qani endi vahiy nozil bo'lib qolsa. Qalblarida, ichlarida shu qibla Ka'baga o'zgarsa. Ka'ba tomonga o'zgarsa deb orzu qilardilar. Alloh taolo buni Qur'onda aytibdi. Qad naro taqalluba wajhika fis-sama. Gohida sizni yuzingizni osmonga qilishingizni bilamiz, ko'ramiz. فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا Siz razı boladigan qiblaga yuzingizni o'girtiramiz. فَوَلِّي وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ Yuzingizni Masjidil Harom tomonga buring deyapti Alloh taolo. Mana shu oyat nozil bo'guncha nimaga Rasululloh o'zlaridan o'zlari qiblaga Ka'bani Ka'baga qarab namoz o'qimadilar? Nimaga? O'zlaridan o'zlari qilmadilar shu ishni. Nimaga? Chunki Quddusga qarab namoz o'qishlik vahiysi bor edi Rasulullohda. Namoz farz edi, namoz o'qishni boshladilar. Quddusga qarab namoz o'qishlarini Alloh taolo buyurgan edi. Buyruq bo'lmaganda edi Ka'baga qarab olaverardilar. Nimaga kutdilar? Nimaga Alloh qad naro taqalluba wajhika fis-sama deyapti? Falan valiyannaka qiblatan tardoha. Siz rozi bo'ladigan qiblaga sizni o'girtiramiz deyapti. O'zlari o'girilib olsa bo'lmasmidi? Bo'lmas edi. Nimaga? Qiblaga Quddusga qarab o'qish farz edi. Buyruq edi u. Qur'onda bormi qiblaga Quddusga qarab namoz o'qing degan oyat? Yo'q. Demak, mana shu hadisni vahiyligini bildiradi. Hadis vahiy ekanmi? Vahiy. Demak, Rasulullohni Qur'onga ergashing degan ma'noni bu oyatdan sen o'zingga moslab chiqaryapsan. Sizga vahiy qilinganga ergashing deyapti Alloh taolo. Rasulullohga Qur'on vahiy qilindi, Qur'oncha ilm vahiy qilindi. U ilm hadis bo'ladi. Mu'minlarga buyurilgan, Robbingizdan nozil qilinganga ergashing deya. Robbimizdan nozil qilingan Qur'on va Qur'oncha hadis, ilm. Qur'on va Qur'on ilmlari Rasulullohga nozil qilingan. Mu'minlarga bu buyurilgan, biz shunga ergashyapmiz. Senga savol bergan anu aslonga o'xshab, biz Qur'onni 3-chi, 5-chi, 2-chi planga qo'ymaymiz. Nimaga hadisni sahih deyiladi? Chunki hadislarning ichiga tuhmat gaplarni qo'shishga urinishlar bo'lgan. Ulamolar chiqib, o'sha tuhmatlarni oldini olish uchun sahih metodologiyasini ishlab chiqarishgan. Shuning uchun hadislarni sahih deyiladi. Qur'onni sahih deyishga ehtiyoji yo'q. Qur'on zotan sahih. Qur'onning rivoyati zotan sahih. Uni tushunish sahihligini surishtirish kerak. Tushunishlikda muammo bor. Qur'ondan mu'minlarni burishlikka shayton noumid bo'lgan. Uni qanday tushunish, tushuntirishlikdan umidi bor shaytonni. O'sha shaytonlardan bittasi mol yo'ldosh. O'shandan umidi bor. Xohlagan ma'noni yuklab, odamlarni xohlagan ma'noga ergashtirmoqchi. Xo'p, bunga amal qilgan
paytda nima bo'ladi natijasi? Bularning sektasi umuman ishga yaroqsiz ekani fosh bo'ladi. Hatay. Bularning muqaddas sigirlari var. Buxoriy va boshqa-boshqa shishirtirilgan butlari. O'sha butlari shishirilgan pufak ekani paq etib yorilib, hech narsa, ichi bo'sh narsa ekanligi fosh bo'ladi. İmam Buxoriyni haqorat qilyapti. İmam Buxoriyni sigir deyapti. But deyapti. Shirilgan shar deyapti. Madaniyat yo'q. Dinni, masalan, qaysi bir ahli sunna yoki qaysi bir musulmon İmam Buxoriyni but deydi? But demaymiz biz. İmam Buxoriyning hadislari bizga ilmiy manba. İlmiy manbani but deyilmaydi. Agar sen Buxoriyni bizni but deyishligimizni isbotlab bermasang, tuhmat qilyapsan. Surnaychi dadanga la'nat jo'natyapsan. O'zi surnaychi dadang alkash edi, aroq ichib o'lgan, to'yda o'lib qolgan menimcha, yoki aroq ichib jigari chiqib ketganmidi. Endi o'tib ketgan odam, lekin o'sha oilada katta bo'lgan. Shunaqa desam, meni dadamni misol qiladi. Meni dadamni harom tukiga arzimaysan. Bizning oilamizni haqidagi o'sha Jakuy ibn Tezakni gapini ko'tarib yurgan bechorasan. Hadisni olmay, hadisni tashagan sen Jakuyni gapini olishga majbursan. Bu xorlikka mahkumsan bechora. İmam Buxoriyni but demaymiz. Agar sen İmam Buxoriyni but deysanlar, desang, unda seni atrofingdagilar seni but deydi. Mantiqan bir xil. Çünkü seni gapingni olishyapti, Buxoriyni gapini olib tashlashyapti-da, din deganda seni gapingga ergashyapti. Sen Qur'ondan gapiryapman deme. Qur'ondagi vahiy deganda sen Qur'onni nazarda tutyapsan. Ulamolar vahiy deganda sünnetni ham nazarda tutadi. İslam shariatini, maqosida shariatni nazarda tutadi. Shariat Allohning vahiysi u. U shariatni payg'ambar alayhissalotu vasallam olib kelgan, sahobalar yashagan uni. 23 yıl bekorga bosqichma bosqich nozil bo'lmagan Qur'on. Qur'onni o'zi kifoya bo'lganda edi. Rasulullohni 23 yıl imtihon qilib hayotda ishtirok ettirishga ehtiyoj yo'q edi. Qur'on kitob bo'lib nozil bo'lardi, xuddi Tavrotga o'xshagan. Odamlar Qur'onni olib turib amal qilib ketaverardi. Tushunadi, hammani aqli bor edi. Seni mezoning bo'yicha unaqa bo'lgani yo'q. Rasulullohni 23 yil Qur'onning oyatlari bilan yashattirdi Alloh taolo. Zayd bilan Zaynabni uylantirtirdi. Taloq qildirdi. Zaynabni Rasulullohni nikohlattirdi. Falamma qado Zaydun oyatini keyin nozil qildi. Hayotga aralashdi Qur'on. Rasulullohni hayotlarini bilmagan odam Zayd falamma qado Zaydun oyatidagi Zayd kim? Savol. Kim u? Nima hodisa? Hadisni bilmasdan qanaqa tafsir aytasan bunga? Zayd ibn Horisa bor. Zayd ibn Sobit bor. Zayd ibn Arqam bor. Bir qancha Zaydlar bor. Qaysi Zayd haqida gap ketyapti Qur'onda? Buni chiqarib bera olmaysan. Do'stlar, biroz sizlarni zeriktirib qo'ydim deb o'ylayman, lekin oxirgi savol muhim. Oxirgi savolni eshittirishim kerak sizlarga. Shuni qo'rqqani uchun xuddi ilk mushriklar kabi mushriklarning kallasi doim bir xil. La tazaru waddan va suva' va ya'uq va yag'us va nasra. Nuh alayhissalom kelib shirkdan qaytarganida shirk mushriklarning kattalari deganki la tazarunna alihatakum. Ilohlaringizni tark etmang. Vat, Suva', Yağuk, Yağuz, Nasr. Beşte butları var iken. Terk etmenler hiç kaçan. Bunlar niye böyle altı butu var? Hiç. Okşatışını karayın. Müşrikler, Nuh aleyhisselam davrudaki müşrikler bilen biz Müslümanlarını İmam Buhari, Müslim, Abu Davud, İbn-i Muce, Nesai, Tirmizi gibi İmam Malik'in muvattaları kabi manbalarını butga o'xshatdi, o'xshatyapti. O'xshatishlikda qiyas ma'al fariq bularniki, uni mutlaqo to'g'ri kelmaydi.
tashbihda mushabbah, mushabbah beh bor, mushabbahga aloqador illat bor, manot bor, bir qancha ilmiy asoslar kerak. Yo'q, bu o'ziga yoqmagani uchun but deyiladi. Masalan, xavorijlar ham xuddi shunga o'xshab muomala qiladi biz bilan. Nima deydi? Sanlarning butlaring bor-ku, Shayx Muhammad Sodiq deb qo'yadi. Biz Muhammad Sodiq rahimahullohni biz butimizmi shu? Shunaqa deydi, ana tafakkur degan bittasi bor edi. Bahs maydonida kirib olib, sizni but deb olgan shogirdlaringiz deydi. Men butimishman. Mana shunaqa muomala. Mol yo'ldosh bilan xavorijlarni nimaga o'xshatdim men ishitni? Mantiq metodologiya bir xil. O'ziga yoqmagani uchun but deyveradi. Imom Buxoriy butmi? Qarang, Qur'ondan dalil keltiryapti, xohlagan ma'noni yuklayapti. Mana shu muammo, shu katta problema. Shu xavfli vaziyat. Qur'onga xohlagan oyatni o'qiydi, dushmaniga uni yuklayveradi. Mana san shusan deydi. Tark etmanglar. Tekshirib borsang, hammasi ilma teshik qo'yasti. Birda payg'ambarni Qur'onni unutib qo'ygan deyiladimi? Qur'onni unutib qo'ygan deyiladimi? Masxara qilyapti. Buxoriyda, Muslimda, qaysidir hadisda Qur'onni unutib qo'yganmikini deyapti. Ha, Qur'onda Alloh taolo unuttirdik degan oyat bor. Ilmi teshik bo'yotibdi deyapti-da, Qur'onga ergashaman deyapti. Qur'onda Alloh taolo "Ma'nan sah min ayatin aw nunsiha na'ti bi khayrin minha aw misliha alam ta'lam anna Alloh ala kulli shay'in qodir" deyapti, oyatda aytibdi. "Ma'nan sah min ayatin aw nunsiha" bir oyatni o'chirgan bo'lsak yoki uni esdan chiqartirgan bo'lsak, "Na'ti bi khayrin minha" undan yaxshirog'ini keltirdik, "aw misliha" yoki unga o'xshaganini keltirdik. Demak, bular Qur'onga ham ergashmaydi. O'shaning uchun aytayapman, bularning tushunchalari din, yangi din bu. Qanaqa din? Besunnatiyya. O'ylashimchayya. Menimchavizm. Menimchavizm deydi. Bularning tushunchalarida yuqoriga san'at yo'q, ustoz yo'q. Menimchavizm, ko'rdinglari ketizm. Mana shunaqa. O'ylashimchavizm dini. Hadislar ilmi teshik bo'lib yotibdi. Ha, hadisda nima deydi? Bir oyatni payg'ambar esdan chiqarganimishmi ey deydi. Ha, Qur'onda esdan chiqartirdik, deyapti-ku. Esdan chiqartirsak yaxshisini keltirdik, deyapti-ku. Rasulullohni eslaridan Alloh ba'zi oyatlarni esdan chiqartirgan, Qur'ondagi oyat u. Oyatni ham inkor qiladi, ko'rdinglarmi? Birda oyatlar yo'qolib qoldi deyiladimi? Ma nansax yo'qotdik, o'chirdik deydi Alloh taolo. O'chirmadik, illa undan yaxshisini keltirdik. Demak, o'chirgan. Echki yeb ketdi deyiladimi? Echki yeb ketdini zaif ekanligini aytganmiz. Echki yeb ketdi munkar hadis. Raviylar ichida munkar odamlar bor. Sahih to'plamlarda bor, sahih sittada. Sahih to'plamda emas u hadis. Ko'ryapsizlarmi, ilmi teshik degan o'zi to'qib olgan. Ilmiy asosda javobini berib bo'lganmiz bularni. Bular ilmiy asosga kelgan emas. O'zlari xohlagan narsani xulosa qilib olgan, demak, xato bu. Menimchavizm dinimizga ko'ra xato degan bo'ldi. Seni menimchavizm dining mol fahmiga aloqador din. Sen molsan u, mol yo'ldosh dini. Inson dini emas seni dining, mol yo'ldosh dini. Mollardan uzr so'rayman. Uzr, hurmatli mollar, ho'kizlar, sizlarni kamol yo'ldoshga o'xshatib qo'yganim uchun uzr so'rayman. Tekshirib borib nima bu desang, yo'q deydi, bu shu atrofda mana shunaqa gaplar ham aylanib yuribdi deb yozgan Ibn Majji deydi. Ko'ring mana Abror Mochani Edip qarshisida qanday titraganini. Nima bu hadis desa, yo'q, echki yeb ketdi demagan u. Echki yeb ketdi degan atrofda aylanib yurgan mishmishlar orasida bu ham bor degan. Bu sahih emas deydi. To'xta, nechta qaysilari sahih unda? Qaysilari atrofdagi gap so'zlar, mishmishlar?
Edip Yüksel bilen bugün bahsimizde Edip Yüksel Müslimni sahih toplamada içki yiyip ketken hadis bar dedi. Dedi. Kim kimni aldı da titredi. Edip Yüksel'ge ettim ben. Müslimde bu hadis yok dedim. Bar dedi. Top ver dedim. Osa tıpırçıladı. Uyokka aylandı, buyokka aylandı. Edip Yüksel tarafını alıyordu. Edip Yüksel, Tavbe suresinin ahirge ikide ayeti Kur'an'dan mas degen adam. Benim Resulmen degen adam. Raşad Halife vahiy ogen adam. Uyem Nebi, uyem Resul degen adam. Kafirlige açık aydın. Dadası Akkı'yı. Edip Yüksel. Müslim'de dedi, ben ettim Müslim'de mas. Bu hadis zayıf dedim. İbn-i Mucada dedim. Ha İbn-i Mucada ne megi keltirgen diyebdi. O şey zayıfını agahlantırış üçün keltirgen. Şahslarını tanıtış üçün keltirgen. Bu adamlar rivayet kılsa etibar ver. Bu hadisini keltirgen. Yolgun hadis zayıf. Münker hadisem keltirişi mümkün bu adamlar. Deyiş üçün keltirgen. Keyin nima qildi Edip Yüksel? Men bilan bo'lgan suhbatini o'chirib tashadi. Edip Yüksel birorta bahsini o'chirmagan. Men bilan bo'lgan bahsini o'chirib tashadi. Nimaga? Turkcham juda praktika masalasi zo'r emas, lekin mazasini qochirib qo'ydim u suhbatda. O'shani aytibdi, qarang, o'ziga kerak joyini qiyshaytirib gapiryapti. Oshunisini ber, shunga ko'ra biz gaplashaylik. Cevabını karayın. Sahih bu alifbege kora sahih. Sahih bu tabiat şunaslıkke kora sahih. Allah'ı da sahih bu rasim dersige kora sahih. Onun için cismani terbiyege kora başka mana sahih. Anışnaka anışnaka. Şu gapni yolg'on üstüge koşup gapir yaptı. Bir odam nomidan rivoyat qilyotgan paytingizda bir odamning gapini shu shunaqa dedi deb rivoyat qilyotganingizda dushmaningiz bo'lsa ham o'sha gapini to'g'ri rivoyat qiling. Qilish kerak. Erkak odam shunaqa qilish kerak. Ayollar ham shunaqa qiladi o'zi. Muhaddislar o'rtasida ayol roviylardan biror dona zaif bo'lmagan ekan. Ayollar hammasi kuchli roviy hisoblanar ekan. Qalay? İslam'da ayollarga e'tibori qanaqaligini. Ayol deb aytsak ham, nisbatan ayollarni haqorat qilgan bo'lib qolamiz. Buni o'sha mol yo'ldosh deyishimiz to'g'ri. Haqiqiy mol yo'ldoshi. Men sahih deganda nimani tushunyapsan sen? Sahihni kriteriyalari bor. Masalan, usulda sahih bor. Fiqhda sahih bor, hadisda sahih bor. Hadisda matnni sahihligi bor, roviyni sahihligi bor. Bunu o'rganib chiqish kerak. Matn sahih bo'lib, roviy zaif bo'lishi mumkin. Sen sahih tushunchani bilmaysan-ki, bu sahih qatta deb savol beryapsan menga deganman. Ilmiy gap bu. Edip Yüksel nima bo'ldi? Qashamsham bo'ldi. Nima qilishi bilgani yo'q, qocharga joy topolgani yo'q. Undan keyin men sizlarga ko'rsatdim. Ey, sen men bilan bahs qilmoqchi eding, qatta yuribsan, nimaga o'chirib yubording u narsalarni dedim. Yo'q, shu bilan. Qochib ketdi. O'shani endi bu fizkulturaga, alifbega ko'ra, tabiatshunoslikka ko'ra sahihmi deyapti deydi. Unaqa emaski, mol yo'ldosh. Mol yo'ldosh Echki Marovich. Unaqa emaski. Hurmatsiz mol yo'ldosh Echki Marovich. Unaqa emaski, men aniq ilmiy asos gapirdim. Nimaga o'sha ilmiy asosni gapirishdan qo'rqasan? Atrofingdagi aqli kaltayevichlarni aqli o'sib qolishidanmi qo'rqasan? Balki shunaqa. Oxirgi savolni eshitamiz, qisqaroq bilan tugatamiz. Natijada sahih degan Qur'ondan ustun qo'yilgan narsalar ishga yaroqsizligi fosh bo'ladi. Qur'ondan ustun qo'yilgan narsalar bu ham buni gapi. Bu faqat tuhmat tarqatadi do'stlar. Bu faqat biz aytmagan gaplarni aytdi deb ko'rsatib, ana ko'rdinglarmi deydi. Bobo Murod Abdulla ham yo'q narsalarni dalil qilib, ana ko'rdinglarmi deydi. Bobo Murod Abdulla noma'lum uchuvchi jismlar haqida gapirib yuribdi hozir. Juma Nazar akani Alloh rahmat qilsin, o'rniga bu qopdi shekilli. Ko'chada ketayotganda yarq qitib, yorug'lik ko'ziga tushib, Bobo Murod Abdulla
yangi gaplarni gapirishni boshladi. Uchar jismlar haqida gapirib, ana ko'rdinglarmi deydi. Uchar jismlarni ko'rib, ular bilan qo'l berib so'rashganimizda, kelib, ana ko'rdinglarmi deydi. Yo'q, bobo Murod Abdulla ko'rmadik biz. Uchar jismlarni hali ko'rganimiz yo'q. Sen Netflix'te bir dastanı koruyup alıp, onu denil deyip yapırıp yürüyüş. Sen hani bohça balası mısın baba Murat Abdullah? Bohça balaları yem hadır uçar cısım hakkı da yapırmaya koyuyor. Hani Amerika'dayılar uçar cısımlarını üşlegenmiş. Onlarla aitkenimiz fakat bizge düşüyler. Rusya'ya düşmeyler, bizge düşüyler. Degenmiş. Onlar bilen teknolojiye masalası da şart normalar, tüzüş maksatları varmış. Şunu bir kiti hep gelmiş bütün oğlamdan. Netflix kuruyorlar dedik bu yerde. Vay. Ana kurduylar mı? Dedik bu yerde. uçar cısımlarını anakaları bilen yakında bir test kursat oldu. Meksika'dan dedi. Kiyin tort bop çıktı. Tort yasal gereken bu. Uçar cısımlar bilen Amerika çarpmamalar tuzuttu. Atom elektr stansiyalarının atrofida aylanganimiz yettitasi ana ko'rdinglarmi dunyoda atom bilan odamlar bir-birini o'ldiryapti ular shuni to'xtatish uchun keldi deyapti. Bobo Murod Abdulla ham shunaqa. Bular shunaqa deydi deyapti. Unaqa narsa demaganmiz biz. Gapini eshiting, nima deyapti? Natijada sahih degan Qur'ondan ustun qo'yilgan narsalar İşke yaraksızlığı faş boladı. Kur'an'dan üstün koyulgen narsalar işke yaraksızlığı faş boladı. Kur'an'dan üstün koymaymez hadislerine. Hadisler Kur'an'ın tafsiri deyimiz. Hadis bilen Kur'an yanma yan tursa Kur'an afzal deyimiz. Ayağını yuvuş maks tartıştan afzal deyimiz. Yalgan gepiri yapsan biz hakkımızda bizge tuhmat kiri yapsan. O zihni atrafındaki aklı keltayi uçlarını aldı yapsan. Üçün bunlar korkanıdan şu. Korkanıdan atrafında adamlar fakat korktuğu bulan uçak duruşları mümkün. Ateistlerini yapı. Biz korkarmışız da atrafımızdakilerini fakat korkuğu bulan uçak durarmışız. Ateistlerini yapı. Ateistler ayırtadı ki din adamlarını korkutup uçak duruş için oylayıp tapılırken felsefe değildi. Cehennemden korkutadı deydi, unda deydi, bunda deydi. Ateizm düşünceleri bunu miyyesi de ornaşıp koyan. Yalgan tuhmet bilen devam et yaptı. Ahir bir soru muhim dostlar. Kongrat, mikrofonunuz açık. Selamun aleyküm. Şunu mani iştik bile etme ancadan bir an sizin mağazı. Bu adam başka bu mu? Bunun için iştik olar sana. Bu yan sen orta çalar. Tavsiye etişim mümkün. Baba Murat Abdullah'ını tavsiye etme. Tavsiye etişim mümkün. Ben kimi tavsiye etesiz degen soru vergen. Başta da yo hiç kimi tavsiye etmeyim ben degen. Bitti şu uzun Müslüman. Kiyin öyle kaldı. Reklama kılış imkaniyatı tuğuldu yo. He. Kimi tavsiye kılarsın dese. Bitti yetimçi oğlum var, bak vagen ben, Navahan'dan taf vagen ben, Baba Murat Abdullah. Ben indi kritik ekli yapmam. Yetimçi yani, bunu balası. Baba Murat'ı tavsiye ekli yaptı, ki Cahangir Mehmet mi tavsiye ekli yaptı. Değil mi ki? Cahangir Muhammed, uyan taharatını hazır yok kılıp, gusül götü vagen. Cahangir Muhammed, ama ki gusül götü vagenle. Ya taharat yok kılış kılıyor. Demek ki hadi zaman rivojlanıp gitti ben her sefer gusül kılamam deydiler. Gusül kılavurup miyyeni şaballat geldi. Miyye ve miyyeni. İkinci miyye koşturma içidi. Sıtak uzular. Bırbırını niklamı kıyıptı. Devam et abiz. Kıyıp bir şeyden tavsiye kılıyor. İştirme kaldı. Lekin soğal izni... Rusça emas. Hata gitadi. Şunun için tavsiye ete aladiganlarim şular. Şular tavsiye etme. İçtim. Oxirgi savol. Xo'p, Ruslan ay. Uzr. Men sizning mikrofoningiz mavzularda ko'proq. Biz agar qiz farzandingiz bo'lsa,
Qur'onga kelishimdan oldin shu Zuhra degan profil. Agar qiz farzandingiz bo'lsa, qizingiz uchun, ota qizi uchun o'zi bozorga borib kiyim olsa, barcha gunohlari keladi. Va qiz farzand otasini jannatga olib kiradi degan narsalarni eshitganman. Bu savolni berishimdan maqsad yaqinda ukam meni qizim jannatga olib kiradigan qizim deb qiziga murojaat qildi. İslami unaqa dema, qizing hech qachon jannatga olib kirmaydi chunki Qur'onda bunaqa deb yozilmagan. Erkaklarning qizlari jannatga olib kiradi demagan. Desam sen oxirgi payt o'zi menga yoqmay turibsan, sen boshqacha gapiryapsan, uzr, seni fikrlashlaring o'zgargan dedi. Men haqiqiy Qur'onga kelganman, meni bu yo'ldan hech kim chiqara olmaydi. Qur'onga kelgan inson Qur'ondan hech qachon chiqmaydi dedim. Keyin orada yana ikkita gaplaram o'tdi. Ayam ukam aytdiki, biznes boshlamaysanmi sen deydi. Yo'q, men faqat niyat qilaman halol ishga pul tikib foydasini teng olishlikdi. Agar men biznes qiladigan bo'lsam, kitobimni o'qolmay qolaman, Qur'onni o'qolmay qolaman desam ukam voy zo'ru dedi. Shunda onam aytdiki, bu Qur'onni doim o'qiydi, faqat namoz o'qimay qo'ydi deb shunaqa dedi. Shunda ukam aytdiki, agar namoz o'qisang, senga mashina olib beraman, hamma kamqo'slaringni qilib beraman dedi. Yo'q dedim, Alloh Qur'onda namozni keltirmagan, Alloh duo qilishlikni o'rgatgan, maxfiy va oshkora. Men shu duoni qilib yuribman, menga yetadi dedim. Shunga savolim, qiz farzand rostdan ham otani jannatga olib kiradimi degan savol bilan chiqyapti. Musibatni ko'rdinglarmi? Zuhra degan ayol unga savol imkoniyatini berdi mol yo'ldosh. U Zuhra Qur'oniy ekanligini, Qur'onni tushuna olishligini, Qur'onga ergashganligini da'vo qilib, ukasini qizim meni jannatga olib kiradi degan gapiga e'tiroz bildirib va gapini davomida namoz o'qimay qo'yganligini Qur'oniy bo'lib. Namoz o'rniga Qur'onda duo kelgan, oshkora maxfiy. Duolarimni qilib yuribmanman deganini e'tirof qilyapti. Men nima degandim? Qur'onni o'zicha tushunib oladigan odam namoz ham o'qimay qo'yaveradi. Qur'onda salat kalimasini 10 xil ma'nosi bor. Bittasi duo. Bittasi ko'mak. Bittasi vosita, aloqa. Bittasi biz o'qib yurgan namoz. Xohlaganini oladi. Duo, namoz o'qimayapman deyapti. Endi e'tibor bering. Va kelib bundan so'rayapti. Hadisdan kerak emas degan odam mol yo'ldoshdan so'rayapti. Bu yerdagi absurdni ko'ryapsizmi? Ziddiyatni, tazotni. Sunnat kerak emas. Sunnat bilan Qur'onni tushunish shart emas. Qur'ondan tushunib olaveraman. Ey Zuhra opa, mendan katta bo'lsangiz, Qur'ondan tushunib olaveradigan bo'lsangiz, nimaga mol yo'ldoshdan savol so'rayapsiz? Qur'onda bormi deb. Siz mol yo'ldoshi gapiga ergashasiz. Bu sizga nimadir deb bersa, o'sha gapga ergashasiz. Nimaga hadisda bundan ko'ra toza, bundan ko'ra sahih bo'lgan, ya'ni din masalasida e'tiborli Rasulullohga yaqin bo'lgan, Rasulullohni o'zlaridan eshitgan odamlarga ergashmayapsiz-da, mol yo'ldoshi shaxsiy fikriga ergashyapsiz. Siz Qur'onga ergashmayapsiz. Siz aldangansiz. Ko'zingizni oching, kattaroq oching ko'zingizni. Siz faqat Qur'on deb Kamol yo'ldoshga kelib undan so'rayapsiz Qur'onning ma'nosini. Bu nima deb bersa, ha, men to'g'ri ekanman deb ketyapsiz. Ayollar zaifa degan hadisni ustidan kulgan edi Kamol yo'ldosh. Ayollar zaifa degan jumladan qanaqasiga zaifa degan edi. Endi bu gapdan keyin bu savolga javob beryapti, lekin Zuhra opaning namoz o'qimasligini qaytarmayapti. To'g'ri deb tasdiqlab ketyapti go'yo. Qiz farzand haqiqatan otani jannatga olib kiradimi? Qur'ondagi ta'limotlarni yig'ib kelgan paytda bunday shaklda aytish xato emas.
Kur'an'da mesela Nisa surası var. Nisa surası ayollarını hakları, merkezi mavzu ayollarını hakları. Ayollarını bugün de cemiyetteki zayıflarını hakları. Hadis-i şerifte ayol zayıf yaratılgan, ayol zayıfa degan hadislerin üstüden külgen edin bana şöyle bir beytler. Endi Nisa surasını zayıflar hakkı deyaptın. Ayollar Nisa, ayollar Nisa deyaptın. Nisa degan Arapça söz yok. Nisa var. Niden ki hiç çözülmeydi. Nisa değil miydi? Nisa deyildi. Ve Nisa'nı ne deyaptı? Zayıflar deyaptı. Ve bu devamı da şu geplerini yapırken, yani ayollarının zayıflarının hakkını himoya qilsa cennetke kiradi, o kızı cennet kapkırışı mümkün degen. Lekin bu tarif kıyandan göre güzel rak tarif Peygamber aleyhissalatu vesselam hadisleri de var. Peygamber aleyhissalatu vesselam kimning üçte kızı bulsa, unga güzel ahlak, adaptan talim birse cennetke kiradi dediler. Sahabalar ikide bulsa çı deyişti, ikide bulsa ham dediler. Bitti bulsa çeydip soramakçıydık, soramadık. Sorasak unga ham derdiler deyişken sahabalar. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan kılınken rivayet. Şimdi Zuhra apa, tasavvur kılın. Sahih hadisteki Kur'an'ın tasdiki, bu tasdiklamakçı bölgenden göre sahihrak, yorkurrak, mantiqirak tasdikini taşıyapsız da bunga kelib bundan sonra yapsız. Bunga ergashganingiz uchun be namoz bo'lib qolgansiz. Namozni tark qilib olgansiz. Qur'oni Karimda 80 dan oshiq joyda namozga buyruq bor. Hadis sharifda islomning rukunlaridan birinchisi iymon, ikkinchisi namoz. Siz adolat, duo degan narsalardan tashqari bu namoz. İnsan özünü her daim Allah'a bağlılıklığını his kılıp durmasa, insan sıfatı bilen, yani esten çıkarıcılık sıfatı bilen Allah'tan uzaklaşıp kaladı. Bunlar namazını ritual deyipti. Yani oylap topuluyen küllük gimnastike deyip tarif kılıyordu. Gimnastike emez namaz. Namaz insanın ruhi terbiyesi. Safta durabiliş, cemaat bulup Müslümanlar ortasındaki rıştalarını müstahkemleş, cemaat namazı da mahalleni, adamları bir safta turup rıştanı cemleydi. Cuma namazı da kışlakning, şaharning adamları bir safta turup rıştanı cemleydi. Hayit namazları da bütün memleket bir safta turup rıştanı müstahkemleydi. Hacda bütün dünyanın Müslümanları bir safta turup rıştalarını bağlaydı, müstahkemleydi. Bunu ruhi vaziyeti, bunu yani güya ki İnsan cesedindeki kalpge okşatıladı. Kalp, kan tomurlarını, hemmesini cemle, bütün cesedini tırıltıladı. Bütün cesedini hareketge keltiladı. Bu namaz yok diyepti mi, sizi saftan çıkarıvar yepti. Siz ükengiz bilen, akengiz bilen tartışarken siz dinden vazgeçi yapsız. Akengiz, ükengiz din malumatıdan ona kadar acada haberdar bulmasligi mümkün. Kemal yoldaşge ergeşip, be namaz bo'lib qoldingiz. İslam safidan çıkıp gidiyorsunuz. İşten çıkarmayın onu. Bu sizge bir yetken malumotlardan çandan güzel rağı hadislerde durdu. Siz savol bergen ayol meselesi de ayol irini, kız, dedesini, singil akasini, ona farzandlarını cennetke opkirishi mümkün mü degen savolni hadislerden okuyun. Tabiatingizge munosib, ilmi asosga mutanasib bo'lgan ma'noni olasiz. Mol yo'ldoshga kelib nima olasiz? Mana olasiz. Ta'minotga muhtoj bo'lganlarning haqlari. Alloh o'zi kuchli zot bo'la turib, zaif yaratilgan inson ismli bandasini zaifliklarini ketkazadi, ta'minlaydi, ehtiyojini ta'minlaydi, muhtoj bo'lgan taraflarini beradi. Haqiqatni bilishga ehtiyoj bor, kitob nozil qiladi. Bir to'g'ri yo'lni topishga ehtiyoj bor, to'g'ri yo'lni ko'rsatadi. Rizqqa ehtiyoj bor, rizq beradi va hokazo. Xuddi shu narsani bandasiga o'rgatadi. Mana zaiflar bor, ayollar va yetimlar masalan, ularning haqlarini mana shunday
ayollar ve yetimler zayıf eken. Demek hadislerde doğru iken ayolunu zayıf degen rivayetler doğru iken demek. Kur'an'da var iken ayollarını zayıf deyiş. Tanol yaptı bana. Özge kereyi bugün de ayollarını zayıf deyipti. Demek ki ayollarını zayıf deyipsen? Biz zayıf deyip hadislerde keltirsek, demek ki ayollarını zayıf bularken, ayollar ten hukukluyu deyip ateistlerini gapını gapır odayın. Şimdi Nisa suresi de ayollarını zayıf deyipsen. Demek berber biz aytgan manoga kelyapsan. Ben bunu ispatını ilmi asosda ham ispatlab ko'rsatib berdim. Ayol kishining yaratilish xilqati zayıf. O'zini eriga itoat qilishlikka shuni uchun majbur. Zayıf zveno, lekin itoat qilsa kuchli armiyaga aylanadi. Bütün dünyanı ayollar boshqaradi, tagini surishtirsangiz. Endi ayollarni o'zini bütün dünyadagi hozir sport reytinglariga qarang. Erkaklardan solishtira olmaysiz. Futbolni ko'ring. Erkaklarning futbolini ko'ring, ayollarning futbolini ko'ring. Erkaklar tennisini ko'ring, ayollar tennisini ko'ring. Erkaklar voleybol, ayollar voleybol. Erkaklar gantbol, ayollar gantbol. Ko'ring. Shaxmat, erkaklar shaxmatini ko'ring, ayollar shaxmatini reytingini ko'ring. Hammasida erkaklar oldinda. Hadis-i şerifte ayollar zayıf yaratılgan deyişliknin maksadı şu. Yani hakikatine ait iş. Bunu bizge nispeten yani notoru yaptıp talkın kımakçı buldun. O zihni işinge doğru kegen paytı da zayıf deyipsen. Ve Zuhre sizni alda yaptı bu. Unge ergeşip bunu koşturma içi de yani meleği kulu bub kalganinizden kursan bu. Sizi sikin anaka kılı yaptı. Namazını terk geliniz doğrusu da gırın demeydi. Okul geçe iştemiz. Millenler Allah'tan korkun diye. Ve bana şunu doğru temillay olgan. Yani zayıflar, zayıfelerini, haklarını temillay olganlar. Bana şunlar cennetke kire. Zayıfeler. Üçüncü suradan ki yenge üçte sura. Allah nimet birgirler hakkıdaki sura. G'azabga uchraganlar haqidagi sura va adashganlar, adashtirilganlar haqidagi sura. Niso, Moida, An'om surasi. Niso surasi Alloh ne'mat berganlar haqidagi sura. Alloh ne'mat berganlar allazina an'amallohu alayhim deya o'sha surada keladi. U sura ta'limoti shuki, ayollarni haqqini rioya eta olgan inson haqiqatda Alloh unga ne'mat bergan va oxiratda jannatga kiradigan inson. Juda ko'p kitob o'qigani uchun emas. Juda bir ko'p namoz, toat, ibodatda bo'lgani uchun emas. Aynan Allohning buyurgan buyruqlarini zaiflarga nisbatan ayniqsa o'zida kuchi bor, qarshidagida kuchi yo'q. O'zida imkon bor, qarshidagida imkon yo'q. Ana shu sinov bugungi mavzuimiz sinovlari mana taalluqli joyiga ham keldik. Ana shu sinovda to'g'ri o'ta olish ayollarni, qizlarni ayniqsa ta'minoti, ehtiyoji, muhtojligini ketkazish, ta'minlashni agar qoyil maqom qilib bajarsa jannatga kira oladi degan. Endi buni qizim meni jannatga olib kiradi degan shaklda aytishda ham bir xato yoki gunoh bir shirk joyi yo'q. Qur'on aynan o'sha zaiflarni haqqini rioya etsangiz jannatga kirasiz degan ta'limotni o'rgatadi. Xo'p, bizda qancha bo'ldi vaqtimiz? 6 bo'ldi. Xo'p, bugun mavzuimizni mana shu bilan yakunlaymiz, tamomiga yetkazamiz. Bobomurod Abdullah kanaliga taklif etaman. Fakt va Novoyxondan topib olgan bolani live'iga taklif qildi. O'sha kungi live ekan. Va e'tibor bergan bo'lsanglar, bu odam Zuhra degan ayolni namozni tark qildim, namoz o'qimayman, Qur'onda namoz yo'q, duo bor, oshkora maxfiy duo qilib yuribman degan gapini tasdiqladi, bo'ldi. Maqsad shu, benamoz qilish, beiymon qilish, vataniga, diniga, millatiga xoin tarbiyalash, bunga ergashgan odamlarni o'sha dushmanning qo'liga malay qilib topshirish. Mana shu narsani sizlarga men ko'rsatay degan edim. Savol-javob qilamiz demoqchi edim, lekin fursat cho'zilib ketdi do'stlar. 2 soatga yaqin borib qoldi menimcha, qani? Yo, 2,5 soat ekan. Alloh nasib qilsa shu suhbatlar, shu mavzular chirchavasida, doirasida yana suhbatlar qilamiz, savol-javoblarga ham imkon beramiz va
Kamal Yoldaş, Baba Murat Abdulla kabilerini maksadı din, diyanet emasligini kursatış maksadı da bu suhbetini kıldım. Bunların maksadı dinmez, braderler. Bunların maksadı siyasi hareket. Mana şu hareketini kılıçtan katta niyetleri özlerini bozorga salış. Avrupa'da İslam'a karşı bo'lgan İslamofob tashkilotlar bularga suhbatini eshitsa, ko'rsa, rus tilida, turk tilida suhbat qilyapman deganini orqadagi mohiyati shu. Pul tikib qolamikin bizga ham. O'zbekistonda mabodo davlat to'ntarishi bo'lsa, mana bizda konstitutsiya, mana bizda doktrina, bizda bizni beringlar qilamiz degan da'vodagi odamlar. Demedi demenglar dostlar. Bular her kanday vaziyatga tayyor odamlar. Bulardan halkımızını ogohlantirish zimmamizdagi vacibat dostlar. Bir tinga qimmat odamlar. Bizni içimizde qimmati qadri yok odamlar. Bu düşmanga yani narxini aytayotgan odamlar. Düşman sotib olishi mümkün. Allah ko'rsatmasin şu narsani amalga oshiradigan bo'lsa biz bu omonatni yetkazdik. Kimni qaysi maqomda turganini ko'rib qo'ying. Sizlardan bitta iltimos, mana shunga o'xshagan suhbatlarda ko'rayotgan suhbatingizni ko'pchilikka yetib borishligiga qissa qo'shing. Hech yo'q, mana shu yo'l bilan bo'lsa-da dinimizni muhofazasi uchun Alloh taolo buyurgan vazifani amalga oshirish yo'lida xizmatga labbay deyaylik. Ya'ni ulashing. Yaqinlaringizga yetkazing. Gapimizda ilmiy, mantiqiy ma'no bo'lmaganda edi, ayting. Mana bu gapingiz mantiqsiz ekan deng. Mana uni ko'rayin, mantiqsiz bo'lsa to'g'rilayin. Gapimizni ilmiy asosga to'g'rilab beryapmiz, mantiqiy asosga bog'lab beryapmiz. Va bu gaplarni gapirar ekanman do'stlar, men har doim sizlarga aytganman. Bu toifani qo'llab-quvvatlaydiganlarni sharafsiz, benomus xoin odamlar ekanini bila turib men aytayapman. Ya'ni natija nima? Xoin odamlar sizga dushman bo'lsa, ularning qulidan har narsa keladi. Men bulardan qo'rqmayman. Men vazifamni, Alloh buyurgan zimmamdagi mas'uliyatimni ado qilish yo'lida dushmandan qo'rqmayman. Oqibatim baribir o'lim. Hammamizni oqibatimiz baribir o'lim. Vaziyatga ko'ra, ya'ni bulardan ko'z yumish xiyonat bo'ladi do'stlar. Bu yo'lda Allohning dinini himoyasi yo'liga, Alloh bizni tanlashi yo'lida labbay degan do'st birodarlarimizga Allohning nusrati, najoti, rahmati bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.